Yuhanna bayon etgan muqaddas xushxabar. Birinchi bob. Azalda kalom bor edi. Kalom Xudo huzurida edi. Kalom Xudo edi. Azaldanoq u Xudo huzurida edi. Borliq u orqali bor bo'lgan. Usiz hech narsa bor bo'lgan emas. Neki bor bo'lgan bo'lsa, u orqali bor bo'lgan. Unda hayot bor edi. Hayot insonlarning nuri edi. Nur zulmatda porlaydi. Zulmat esa nurni qoplay olmadi. God sent his messenger. Xudo tomonidan yuborilgan bir odam bor edi. Uning ismi Yahyo edi. U shohidlik qilgani, nur haqida shohidlik qilgani kelgan edi. Toki hamma uning shahodati orqali iymon keltirsin. Uning o'zi nur emas edi. U faqat nur haqida shahodat berishga yuborilgan edi. Dunyoga kelayotgan hamma odamzodni yorituvchi haqiqiy nur bor edi. Kalom dunyoda bor edi. Dunyo u orqali bor bo'lgan edi. Biroq dunyo uni tanimadi. O'zinikilarning yoniga keldi u. Lekin o'zinikilar uni qabul qilmadi. Uni qabul qilganlarga esa barcha uning nomiga iymon keltirganlarga u Xudoning farzandi bo'lish iqtidorini berdi. Ular na qondan, na tana xohishidan, na er xohishidan, balki Xudodan tug'ildilar. Kalom inson qiyofasiga kirdi va biz aro maskan qildi. Biz esa uning ulug'vorligini ko'rdik. Otasi huzuridan kelgan, marhamat va haqiqat ila to'lgan yagona o'g'ilning ulug'vorligini ko'rdik. Yahyo u haqda guvohlik berdi va ovozini baland qilib dedi: Mening ketimdan kelayotgan bor. U mendan ham ulug', chunki u mendan ilgariroq bor edi deb aytganim shuning o'zidir. Uning kamolotidan biz hammamiz marhamat ustiga marhamat oldik. Tavrot qonuni Musa orqali berilgan edi. Ilohiy marhamat va haqiqat esa Iso Masih orqali zohir bo'ldi. Hech kim hech qachon Xudoni ko'rgan emas. Otasining bag'rida bo'lgan yagona o'g'il o'zi uni izhor qildi. Quddusdagi yahudiylar yuborgan ruhoniylar va levitlar Yahyo payg'ambarning oldiga borib undan: "Sen kimsan?" deb so'radilar. "Men Masih emasman." "Bo'lmasa İlyos payg'ambar misan?" "Yo'q." "O'sha payg'ambar misan?" "Yo'q." "Axir sen kimsan? Bizni yuborganlarga javob qilishimiz kerak. Sen o'zing haqingda nima deysan?" "Men Ishayyo payg'ambarning aytganiday, Xudovandga yo'l hozirlanglar deb sahroda xitob qiluvchining sadosiman." Uning oldiga yuborilganlar orasida farziylar ham bor edi. Ular Yahyodan: "Modomiki sen Masih ham, Ilyos ham, o'sha payg'ambar ham emas ekansan, nega xalqni suvga cho'mdirib, tavba qildirib yuribsan?" deb so'radilar. "Men odamlarni suvga cho'mdiryapman xolos. Lekin orangizda sizlar tanimaydigan kimsa turibdi.
mening ketimdan kelayotgan va mendan ilgari bor bo'lgan kimsa bor deb aytganim ana o'shadir. Men uning chorig'i iplarini yetishga ham munosib emasman. Bu hodisalar Yahyo odamlarni tavba qildirib yurgan yerda Urdun daryosining nariyog'idagi Baytavarada sodir bo'ldi. Ertasiga Yahyo İsa'nın o'ziga yaqinlashayotganini ko'rib, shunday dedi. Mana dunyoning gunohini o'ziga oluvchi Xudoning qurbonlik qo'zisi. Men aytgan edim. Mening ketimdan kelayotgan zot bor. U mendan ulug', chunki u mendan ilgari ham bor edi. Bu o'shaning o'zidir. Men uni bilmas edim. Lekin Isroil uni tanib olsin deb men odamlarni suvga cho'mdirib, tavba qildirgani keldim. Yahyo yana shunday shahodat berdi. Men ilohiy ruhning osmondan kaptarday uchib kelib, o'shaning ustiga qo'nganini ko'rdim. Men uni bilmas edim. Lekin odamlarni suvga cho'mdirishga meni yuborgan Xudoning o'zi. Muqaddas ruh kimning ustiga tushib qo'nganini ko'rsang, bilki, muqaddas ruhga cho'mdiruvchi o'shadir degan edi menga. Men esa uni ko'rdim-u, mana bu Xudoning o'g'lidir deb shahodat berdim. Ertasiga Yahyo yana ikkita shogirdi bilan shu yerda turgan edi. U yurib kelayotgan Isoga tikilib qarab, "Mana Xudoning qurbonlik qo'zisi," dedi. Ikkala shogird Yahyoning bu so'zlarini eshitib, Isoning orqasidan ergashib borishdi. İsa o'g'irilib qarab, ularning ergashib kelayotganini ko'rdi-da, "Sizlarga nima kerak?" deb so'radi ulardan. "Sen qayerda turasan, Rabbi?" deyishdi ular. Rabbi ustoz ma'nosidadir. "Borib ko'ringlar," dedi İsa. Ular borib İsa'ning turar joyini ko'rishdi. O'sha kuni u bilan qolishdi. Soat 4lar chamasi edi. Yahyodan Iso haqida eshitib, uning orqasidan ergashganlardan biri Simon Butrusning ukasi Idris edi. U dastlab akasi Simonni topdi-da, unga "Biz Masihni topdik," dedi. Masih Xudo yuborgan demakdir. İdris akasini İsa'nın oldiga olib keldi. İsa esa unga tikilib, "Sen Yunus o'g'li Simonsan-ku. Sen Kifa, ya'ni tosh degan nom olasan," dedi. "This is the same as Peter and means a rock." Ertasi kuni İsa Jalilaga bormoqchi bo'ldi. U Filipni topib unga "Orqamdan yur," dedi. Filip Baytsayda shahridan, İdris bilan Butrusning ham shahari edi.
Filip ketdi. U Natanielni topib unga: "Biz Musa va boshqa payg'ambarlar Tavrotda yozgan Yusuf o'g'li Nosralik Isoni topdik", dedi. "Nosra shahridan biron yaxshilik chiqarmikin?" dedi Nataniel unga. "Borib ko'rgin", dedi unga Filip. Bundan so'ng Iso Natanielning o'ziga yaqinlashayotganini ko'rib, "Qarang, hech hiylani bilmaydi. Xuddi haqiqiy Isroillik", dedi. "Sen meni qayerdan taniysan?" "Filip seni chaqirmasidan oldin sen anjir daraxtining tagida eding. Men seni o'sha yerda ko'rgan edim", deb javob berdi Iso. Shunda Natanil: "Ustoz, sen Xudoning o'g'lisan. Sen Isroilning podshohisan", dedi. Iso unga javoban: "Men senga seni anjir daraxti tagida ko'rdim deganim uchun ishonyapsan-da. Sen bundan ham buyuk ishlarni ko'rasan", dedi. So'ng unga yana: "Sizlarga rostini aytayin. Bundan keyin osmon ochilib, inson o'g'li oldiga Xudo farishtalari tushib chiqayotganini ko'rasizlar", dedi. 2-bob. 3-chi kuni Jalilaning Kana shaharchasida nikoh to'yi bo'ldi. İsa'nın onası ham o yerde edi. İsa bilan shogirdlari ham to'yga taklif etilgan edilar. Sharob tugab qolgach, İsa'nın onası unga: "Ularda sharob qolmabdi", dedi. İsa unga: "Mening ishimga aralashma ayol. Mening vaqt soatim hali yetgani yo'q", dedi. Shunda onasi xizmatchilariga: "U sizlarga nima yeki desa, o'shani qilinglar", dedi. O'sha yerda yahudiylar tahoratda ishlatadigan har biri 2-3 chelak sig'imli 6-ta tosh xum bor edi. İsa xizmatchilarga: "Xumlarni suvga to'ldiringlar", dedi. Ular xumlarni limmolim to'ldirishdi. İsa ularga: "Endi cho'michlab olib to'y boshiga olib boringlar", dedi. Ular esa olib borishdi. To'y boshi sharobga aylangan suvni tatib ko'rdi. Uning qayoqdan kelganligini u bilmas edi. Faqat olib kelgan xizmatchilar bilishar edi. To'y boshi kuyovni chaqirtirib unga aytdi: "Har kim avval yaxshi sharobni qo'yadi. Kayf qilishgandan keyingina yomonrog'ini beradi. Sen esa yaxshi sharobni shu vaqtgacha saqlabsan-ku."
İsa dastlabki ushbu mucizasini Jalilaning Kana shaharchasida namoyish qildi. Bu bilan o'zining ulug'vorligini zohir qildi. Shogirdlari esa unga iymon keltirdilar. Shundan keyin İsa onasi, ukalari va shogirdlari Kafarnahum shahriga keldilar va u yerda bir necha kun turdilar. Yahudilarning Fisih bayrami yaqinlashib qolgani uchun İsa Quddus shahriga bordi. Ma'batga kirganda ho'kiz, qo'y, kaptarlarni sotayotganlar va o'tirgan sarroflarni ko'rdi. İsa arqondan darra yasadı da ma'batdan hammasini ho'kiz qo'ylari bilan birga quvib chiqardi. Sarroflarning xon taxtalarini ag'darib, pullarni sochib yubordi. Kaptar sotuvchilarga: "Bularni yo'qotinglar bu yerdan. Otamning uyini savdoxonaga aylantirmanglar." dedi. Shunda uning shogirdlari: "Sening uyinga bo'lgan rashkim mening ichimni kemirib ketdi" degan oyatni esladilar. Shunda Yahudi mansabdorlari: "Bunday qilishga qanday huquqing bor? Isbot qilib, mo'jiza yaratchi?" deb Isodan talab qildilar. "Bu ma'batni buzinglar. Men 3 kun ichida uni tiklayman." "Bu ma'bat 46 yilda qurilgan. Sen uni 3 kunda tiklamoqchisan-a?" Holbuki Iso ma'bat deb o'zining badanini nazarda tutgan edi. İsa o'lib tirilgandan keyin shogirdlari uning bu so'zini esladilar va muqaddas bitikka ham İsa'nın so'ziga ham ishondilar. İsa Quddusda Fisih bayramida bo'lganda ko'p odamlar uning qilayotgan ibratli mo'jizalarini ko'rib unga iymon keltirdilar. Ammo İsa hamma insonlarning ko'nglini bilgani uchun o'zini ularga ishonmas edi. Unga inson haqida biror ma'lumotning hojati yo'q edi, chunki inson dilida nima borligini u bilar edi. Yahudi boshliqlaridan Nikodim ismli bir odam bor edi. U farziylar mazhabida edi. Bu odam bir kun kechasi İsa'nın oldiga kelib: "Ustoz, sen Xudodan kelgan bir muallim ekaningni biz bilamiz. Chunki hech kim agar Xudo u bilan bo'lmasa, sen qilayotgan mo'jizalarni qila olmaydi." "Senga rostini aytay. Agar kim yuqoridan tug'ilmasa, Xudo saltanatini ko'ra olmaydi. Keksa odam yana qanday tug'ila oladi? Onasining qorniga ikkinchi gal kirib tug'ila oladimi?" deb so'radi Nikodim. İsa javob berdi: "Senga rostini aytay. Agar kim suvdan va ruhdan tug'ilmas ekan, Xudo saltanatiga kira olmaydi.
tanadan tug'ilgan tanadir. Ruhdan tug'ilgan esa ruhdir. Sizlar yuqoridan tug'ilishingiz kerak deganimga taajjublanma. Shamol istagan joyda esaveradi. Uning tovushini eshitasan-u, lekin qaysi tomondan kelib, qaysi tomonga ketishini bilmaysan. Ruhdan tug'ilgan har bir kishida ham shunday bo'ladi. Bu qanday bo'lishi mumkin? So'radi Nikodim. Sen Isroilning ustozisan-ku axir. Nega buni bilmaysan? Senga rostini aytay. Biz bilganimizni so'zlaymiz. Ko'rganimiz haqida shahodat beramiz. Lekin sizlar bizning shahodatimizni qabul qilmayapsizlar. Agar sizlar yerdagi narsalar haqida aytganlarimga ishonmasangizlar, samoviy narsalar to'g'risida gapirganlarimga qanday ishonasizlar? Osmonda turadigan va osmondan tushgan inson o'g'lidan boshqa hech kim osmonga chiqqan emas. Muso sahroda ilonni qanday yuqoriga ko'targan bo'lsa, inson o'g'li ham xuddi shunday yuqoriga ko'tarilishi kerak. Shu tariqa unga ishongan har bir kishi halok bo'lmay, abadiy hayotga erishadi. Zero Xudo olamni shunchalik sevdiki, o'zining yagona o'g'lini berdi. Toki unga ishongan har bir kishi halok bo'lmasin, balki abadiy hayotga ega bo'lsin. Xudo olamni hukm qilish uchun emas, balki o'g'li orqali qutqarish uchun o'g'lini dunyoga yubordi. Unga ishongan odam hukm qilinmaydi. Unga ishonmagan odam esa allaqachon mahkum bo'lgan. Chunki u Xudoning yagona o'g'li ismiga ishonmagan. Ilohiy hukm shundan dalolatdirki, olamga nur kelgan bo'lsa ham, odamlar nurdan ko'ra zulmatni a'lo ko'rdilar. Chunki ularning qilmishlari yomonlik edi. Kimki yomonlik qilib yursa, nurni yomon ko'radi. Yomon qilmishlari fosh bo'lib qolmasligi uchun nurga qarab yurmaydi. Kimki haqiqat yo'lini tutsa, nurga qarab yuradi. Toki Xudoga tayanib qilgan ishlari oshkora bo'lsin. Shundan keyin Iso bilan shogirdlari Yahudiya yurtiga keldilar. Iso ular bilan bir muddat u yerda qolib, odamlarni suvga cho'mdirib, tavba qildirar edi. Yahyo ham Salim yaqinidagi Einon yerida xalqni daryoga cho'mdirib yurgan edi. U yer sersuv bo'lib, odamlar oqib kelar edi. Yahyo esa hali zindonga tashlanmagan edi. Shu mahal Yahyoning shogirdlari bilan Yahudiy mansabdorlari orasida tahorat haqida bahs bo'ldi. Oxiri Yahyoning oldiga borib dedilar: "Ustoz, Urdun daryosining narigi bo'yida sen bilan bo'lgan, sen guvohlik bergan odam bor-ku. O'sha odam endi xalqni suvda tavba qildirib yuribdi. Hamma ham uning oldiga borishyapti." Bunga javoban Yahyo dedi: "Agar osmondan nasib bo'lmasa, inson hech narsani sig'dira olmaydi. Men masih emasman-u. Faqat uning oldidan yuborilganman deb aytganimga o'zingiz guvohsizlar. Kelin kimga tegishli bo'lsa, kuyov o'shadir. Lekin kuyovning yonida turib, unga quloq solgan do'sti kuyovning ovozini eshitiboq sevinib quvonadi. Xuddi shunday mening quvonchim endi komil bo'ldi. Masih ulg'ayishi, men esa pasayishim kerak. Yuqoridan kelgan zot hammadan ustundir. Yerdan bo'lgan yerga mansubdir va yerga xos gapiradi. Osmondan kelgan esa hammadan ustundir. U ko'rgani va eshitgani haqida guvohlik beradi. Ammo hech kim uning guvohligini tan olmaydi. Uning guvohligini tan oluvchi kishi esa Xudoning haqligini tasdiqlaydi. Xudo yuborgan zot Xudoning so'zlarini gapiradi. Xudo o'z ruhini cheksiz, o'lchovsiz beradi. Ota o'g'lini sevadi. U hamma narsani uning qo'liga topshirgan. Kimki Xudo o'g'liga ishonsa, abadiy hayotga erishadi. O'g'liga ishonmagan odam esa hayot ko'rmay, Xudoning g'azabiga uchraydi." 4-chi bob. Iso Yahyodan ko'ra ko'proq odamlarni daryoda tavba qildirib, shogird orttiryapti degan xabar farziylarning qulog'iga yetib bordi.
Vaholanki Isoning o'zi emas, shogirdlari xalqni daryoda tavba qildirar edilar. Iso buni bilib qolgach, Yahudiyani tashlab yana Jalilaga ketdi. Iso yo'l-yo'lakay Samariyadan o'tishi kerak edi. Shunday qilib, u Samariyaning Sihar degan shahriga keldi. Bu shahar Yoqubning o'g'li Yusufga bergan yeriga yaqin edi. Yoqubning qudug'i ham o'sha yerda edi. Iso yo'l yurib charchagan edi. Quduqning yoniga o'tirdi. Taxminan tush payti edi. Shu vaqt Samariyalik bir ayol suv olgani kelib qoldi. Iso unga "Menga ichgani suv ber," dedi. Isoning shogirdlari esa ovqat sotib olish uchun shaharga ketgan edilar. "Sen Yahudi bo'lsang, men Samariyalik ayol bo'lsam, qanday qilib suv so'rashga jur'at qilding?" Chunki Yahudilar Samariyaliklar bilan aloqa qilmaydilar. "Agar sen Xudoning inomini va menga suv bergin deb aytayotganing kimligini bilganingda edi, sen o'zing undan suv so'rar eding va u senga hayot baxsh suv berar edi." "Hazrat, senda suv oladigan hech narsa yo'q-ku. Quduq esa chuqur. Axir sening hayot baxsh suving qayerda? Bobo kalonimiz yoqib bu quduqni bizga bergan. O'zi ham, bolalari va chorvalari ham undan suv ichgan. Nahotki sen undan ham katta bo'lsang. Bu suvdan kim ichsa, yana chanqab qoladi. Lekin men beradigan suvdan kim ichsa, abadiy chanqamaydi. Men beradigan suvdan ichganning vujudida buloq paydo bo'lib, abadiy hayot sari jo'shib oqaveradi." "Hazrat, bu suvdan menga ham ber. Men ham endi chanqamayin va suv olgani bu yerga kelavermayin," dedi ayol. "Borib, eringni bu yerga chaqirib kel," dedi Iso. "Mening erim yo'q," dedi ayol. "Erim yo'q deb sen to'g'risini aytding," dedi Iso. "Sening 5 nafar ering bo'lgan. Hozirgisi ham ering emas. Buni sen to'g'ri aytding." "Hazrat, ko'rib turibmanki, sen payg'ambarsan," dedi ayol. "Ota bobolarimiz bu tog'da topindilar. Ammo sizlar topinadigan yer Quddusda deysizlar." "Menga ishongin. Shunday vaqt keladiki, o'shanda otaga na bu tog'da, na Quddusda topinasizlar. Sizlar nimaga topinishni bilmaysizlar. Bizlar esa nimaga topinishni bilamiz. Chunki najot yahudiylardandir. Biroq vaqt soati bilan haqiqiy topinuvchilar otaga ruh va haqiqat bilan topinadilar. Ana o'sha vaqt soat keldi. Ota shu yo'sinda o'ziga topinuvchilarni izlaydi. Xudo ruhdir. Unga topinuvchilar esa ruh va haqiqat bilan topinmoqlari lozim." Ayol Isoga, "Qutqaruvchi Masih kelajagini bilaman. U kelganda hamma narsani bizga ma'lum qiladi," dedi. "Sen bilan gaplashayotgan men o'shaman." Shu paytda Isoning shogirdlari kelib qolishdi. Uning bir ayol bilan gaplashayotganini ko'rib hayron bo'lishdi. Lekin birortasi ham undan "Nima talab qilyapsan yoki u bilan nima to'g'risida gaplashyapsan?" deb so'ramadi. Shundan keyin ayol ko'zasini o'sha yerda qoldirib shaharga bordi va odamlarga dedi: "Boringlar. Men qilgan hamma ishlarni aytib bergan odamni ko'ringlar. U Masih emasmikin?" Odamlar esa shahardan chiqib Isoning oldiga bordilar. Shu orada shogirdlari: "Ustoz, ovqat yeb olgin," deb Isodan iltimos qilishdi. Ammo Iso ularga dedi: "Mening yeydigan boshqa ovqatim bor. Sizlar uni bilmaysizlar." Shogirdlari o'zaro gap qotib, "Ajabo, biron kishi unga ovqat keltirganmikan?" deb hayron bo'lishdi. Iso ularga dedi: "Mening ovqatim meni yuborganning irodasini ado etish, uning yumushini bajo keltirishdan iboratdir. Sizlar o'rim yig'imga hali 4 oy vaqt bor deb aytyapsizlar-ku. Endi sizlarga aytay. Ko'zlaringizni ekinzorlarga tikib qaranglar. Hosil allaqachon yetilibdi. O'rim yig'imga tayyor bo'libdi. O'roqchi hozirdan mehnat haqini oladi va abadiy hayot uchun hosilini yig'ib oladi. Shunday bo'lgani uchun ekuvchi bilan o'roqchi birgalikda quvonadilar.
birisi ekadi, boshqasi o'radi degan maqol shu vaziyatga to'g'ri keladi. Men sizlarni o'zingiz zahmat chekmagan hosilni o'rganib yubordim. Boshqalar zahmat chekkan edi. Sizlar esa ularning zahmatidan foydalanasizlar. Shundan keyin o'sha shaharda yashovchi talay samariyaliklar Isoga imom keltirishdi. Ular haligi ayolning men qilgan ishlarning hammasini aytib berdi degan guvohligiga ishonishgan edi. Shunday qilib, samariyaliklar Isoning oldiga kelib, ularnikida qolishini iltimos qilishdi. U esa 2 kun o'sha yerda qoldi. Natijada Isoning so'zini eshitib, yanada ko'proq odamlar iymon keltirdi. Ular ayolga: "Endi sening so'zlaring tufayligina ishonayotganimiz yo'q. Uni o'zimiz ham eshitdik. U haqiqatan olamning qutqaruvchisi, Masih ekaniga qanoat hosil qildik." deyishdi. 2 kun o'tgandan keyin Iso u yerdan Jalilaga jo'nab ketdi. Uning o'zi payg'ambar o'z yurtida e'tiborsiz qoladi deb ta'kidlagan edi. Jalilaga kelganda esa aholi uni ochiq chehra bilan kutib oldi. Chunki ular Quddusdagi bayramga borganlarida u yerda Isoning butun qilgan ishlarini ko'rgan edilar. Shunday qilib, Iso yana Jalilaning Kana shaharchasiga keldi. Bu yerda u suvni sharobga aylantirgan edi. O'sha paytda Kafarnahum shahrida bir saroy amaldorining o'g'li kasal bo'lib yotgan edi. Bu odam Isoning Yahudiyadan Jalilaga kelganligini eshitib, uning oldiga bordi. O'lim to'shagida yotgan o'g'lini borib ko'rib, tuzatishini Isodan o'tinib so'radi. "Sizlar ajoyibot va mo'jizalar ko'rmaguncha ishonmaysizlar-da," dedi unga Iso. "Hazrat," dedi saroy amaldori unga, "bolaginam o'lmasdan oldin yetib borgin. Sen bora qol. O'g'ling sog'-salomat," dedi Iso. U odam Isoning aytganiga ishonib ketdi. Ertaga uning yo'liga chiqib turgan xizmatkorlari uni qarshilab: "Bolangiz sog'-salomat," deyishdi. "Qaysi soatda ahvoli yengillashdi?" deya so'radi. "Kecha tushda soat 1 da isitmasi tushib qoldi," deyishdi xizmatkorlar. Bolaning otasi Iso unga "o'g'ling sog'-salomat" degani shu vaqtga to'g'ri kelganini angladi. O'zi va butun xonadoni Isoga iymon keltirdi. Bu esa Isoning Yahudiyadan Galilaga kelib qilgan 2-chi ibratli mo'jizasi edi. 5-chi bob. Bu hodisalardan keyin Yahudiylarning bayrami bo'ldi va Iso Quddusga bordi. Quddusning Qo'y darvoza nomli kiraverishida yahudicha Bayt Hasda degan 5 shiyponli bir hovuz bor edi. Bu shiyponlarda ko'r, cho'loq, mayib, majruh, juda ko'p bemorlar yotar. Suvning qimirlashini intizor bo'lib kutardilar. Chunki Xudovandning bir farishtasi goh-goh hovuzga tushib, suvni harakatga keltirar edi. Suv qimirlashi bilan hovuzga birinchi bo'lib kim tushsa, har qanday xastalikdan xalos bo'lar edi. Bu yerda 38 yildan beri kasal bo'lib yotgan bir kishi bor edi. Iso uning yotganini ko'rdi, uzoq vaqtdan beri xasta ekanligini payqadi-da: "Sog'ayishni istaysanmi?" deb so'radi undan. Bemor Isoga javob berdi: "Ha, hazrat.
Lekin suv qimirlaganda meni hovuzga tushiradigan odamim yo'q. Men borgunimcha boshqasi mendan oldin tushib oladi. O'rningdan tur. To'shagingni olib yur, dedi Iso bemorga. U esa shu ondayoq sog'ayib qoldi. To'shagini olib yurib ketdi. Bu kun dam olish kuni edi. Shuning uchun yahudi mansabdorlari sog'ayib ketgan odamga bugun dam olish kuni-ku. Senga to'shagingni ko'tarish mumkin emas. Meni sog'aytirgan odam menga to'shagingni olib yur deb aytdi-da, dedi u odam. To'shagingni olib yur deb aytgan odam kim? Deb so'radilar. Shifo topgan odam esa uning kimligini bilmas edi. U yerda xalq ko'pligidan Iso o'zini chetga olgan edi. Keyinroq Iso u odamni ma'batda uchratib qoldi. Mana sen sog'ayding. Endi boshqa gunoh qilma. Tag'im boshinga yanada yomon kun kelmasin, dedi unga. Bu odam borib uni sog'aytirgan Iso ekanligini yahudi mansabdorlariga xabar qildi. Ular esa dam olish kunida bunday ishlar qilib yuribdi deb Isoning joniga qasd qilib uni quvg'in qila boshladilar. Ammo Iso ularga shunday dedi: "Mening otam shu kungacha o'z ishini qilib kelyapti. Men ham o'z ishimni qilyapman", dedi. Ana shu so'zi uchun yahudiylar Isoni o'ldirishga yana ko'proq harakat qilishdi. Chunki u dam olish kunini buzibgina qolmay, balki Xudoni otam deb o'zini Xudoga tenglashtirgan edi. Bularga qarshi Iso dedi: "Sizlarga rostini aytay. O'g'il otaning qilgan ishlarini ko'rmaguncha o'zi hech narsa qila olmaydi. Ota nimalarni qilsa, o'g'il ham xuddi shularni qiladi. Chunki ota o'g'lini sevadi. O'zi qilgan hamma narsani o'g'liga ko'rsatadi. Sizlarni taajjubda qoldirgudek bundan kattaroq ishlarni ham ko'rsatadi. Ota qanday qilib o'liklarni tiriltirib, ularga hayot baxsh etsa, o'g'il ham kimni istasa o'shanga hayot baxsh etadi. Shuningdek, ota hech kimni hukm qilmaydi, balki hukm qilish huquqini butunlay o'g'liga bergan. Toki hamma otani qanday hurmat qilsa, o'g'lini ham shunday hurmat qilsinlar. Kim o'g'lini hurmat qilmasa, uni yuborgan otani ham hurmat qilmagan bo'ladi. Sizlarga rostini aytay. Mening so'zlarimni tinglagan va meni yuborganga ishongan kishi abadiy hayotga ega bo'ladi. U o'limdan hayotga o'tgani uchun hukm qilinmaydi. Sizlarga rostini aytay. O'liklar Xudo o'g'lining ovozini eshitadigan vaqt keladi va kelib qoldi ham. Uning ovozini eshitganlar esa tirilib ketadilar. Chunki otaning o'zi hayot manbai bo'lgani kabi, o'g'liga ham hayot manbai bo'lishni ato qilgan. Ota hukm qilish vakolatini ham o'g'liga bergan. Chunki u inson o'g'lidir. Bunga taajjublanmangiz. Qabrda yotgan marhumlarning hammasi Xudo o'g'lining ovozini eshitadigan vaqt keladi. Shunda o'liklar qabrdan chiqadilar. Yaxshilik qilganlar yashash uchun, yomonlik qilganlar esa hukm qilinish uchun tiriladilar. Men o'zimdan hech narsa qila olmayman. Qanday eshitsam, shunday hukm qilaman. Va mening hukmim haqqoniydir.
Chunki men o'z irodamni emas, balki meni yuborgan otamning irodasini bajo keltirishni istayman. Agar men o'zim haqimda o'zim guvohlik bersam, mening guvohligim haqiqiy bo'lmaydi. Men haqimda boshqa guvohlik beruvchi bor va bilamanki, uning bergan guvohligi haqiqatdir. Sizlar Yahyoning oldiga odam yubordingizlar. U haqiqat to'g'risida guvohlik berdi. Garchi men insonning guvohligini qabul qilmasam-da, lekin bularni sizlar najot topishingiz uchun aytayapman. Yahyo yonib, nur sochib turgan chiroq edi. Sizlar esa uning nurida bir pas quvonmoqchi bo'ldingizlar. Biroq men Yahyodan ko'ra kattaroq guvohlikka egaman. Chunki otamning tamomlashimi uchun bergan ishlari, shu bajarayotgan ishlarimning o'zi meni otam yuborganligiga guvohlik bermoqda. Meni yuborgan otamning o'zi ham men haqimda guvohlik berib turibdi. Sizlar esa hech qachon uning ovozini ham eshitmagansiz, qiyofasini ham ko'rmagansizlar. Uning kalomi ham ko'ngillaringizdan joy olmaydi. Chunki u yuborgan zotga ishonmayapsizlar. Sizlar muqaddas bitiklarni tekshirasizlar. Chunki ular orqali abadiy hayotga erishamiz deb o'ylaysizlar. Ana o'sha bitiklar men to'g'rimda guvohlik beradi. Ammo sizlar abadiy hayotga erishish uchun men tarafga kelishni istamaysizlar-ku. Men insonlardan tahsin tasanno qabul qilmayman. Lekin sizlarni bilaman. Qalblaringizda xudoga muhabbat yo'q. Men otamning nomidan kelgan bo'lsam-da, ammo sizlar meni qabul qilmayapsizlar. O'z nomi bilan keladigan alla kimni qabul qilaverasizlar. Sizlar-ku bir-biringizdan tahsin tasanno olishni yaxshi ko'rasizlar. Lekin yagona xudoning tahsiniga sazovor bo'lishga harakat qilmaysizlar. Qanday qilib ham ishona olardingiz? Men sizlarni otam oldida ayblayman deb o'ylamanglar. Sizlarni ayblovchi o'zingiz umid bog'lagan Muso bo'ladi. Agar Musoga ishonganingizda edi, menga ham ishonar edingizlar. U men haqimda yozgan edi. Musoning yozuvlariga ishonmabsizlarmi? Mening so'zlarimga qanday ishonasizlar? Oltinchi bob. Shundan keyin Iso Jalila, ya'ni Tiberiya ko'lining narigi qirg'og'iga suzib o'tdi. Uning bemorlar bilan qilayotgan ajoyib ishlarini bir talay xaloyiq ko'rib, uning orqasidan ergashib boraverdi. Iso toqqa chiqib, u yerda o'z shogirdlari bilan o'rnashdi. Yahudiylarning Fisx bayrami yaqinlashayotgan edi. Iso bir qarasa, xaloyiq ko'plashib u tomonga kelayotgan ekan. Iso Filippdan "Bularni to'yg'azish uchun qayerdan non sotib olamiz?" deb so'radi. Bu gapni esa uni sinab ko'rish uchun aytgandi. O'zi nima qilishni bilar edi. "Bularning har qaysisiga oz-ozdan bersak ham 200 kumushlik non yetmaydi-ku?" deb javob berdi Filipp. Shunda shogirdlaridan biri, Butrusning ukasi Idris Isoga "Bu yerda bir bolada 5 arpa non va 2 baliq bor emish. Lekin ko'pchilikka bu nima ham bo'lar edi?" dedi. "Odamlarni yerga o'tkazinglar," dedi Iso. U yer qalin maysazor edi. 5000 ga yaqin bo'lgan erkaklar jamoati yonboshlab o'tirdi. Iso nonlarni olib, shukrona duosini o'qidi-yu,
shogirdlariga bo'lib berdi. Shogirdlar esa kim qancha istasa o'tirganlarning hammasiga bo'lib berdi. Baliqlar bilan ham xuddi shu yo'lni tutdi. Odamlar yeb to'ydi. Bundan keyin Iso o'z shogirdlariga qolgan burdalarni terib olinglar. Hech narsa isrof bo'lmasin, dedi. Shogirdlar odamlar yegan 5 ta arpa nondan ortib qolgan burdalarni terib olishdi. 12 ta sabat chiqdi. Shunda odamlar Isoning qilgan ibratli mo'jizasini payqab, haqiqatan bu olamga keladigan payg'ambar ekan, dedilar. Iso odamlar uni zo'rlik bilan ushlab podshoh qilib ko'tarmoqchi ekanliklarini bilib qolgach, yana yolg'iz o'zi toqqa chiqib ketdi. Kechki payt İsa'nın şagirdleri kol bo'yiga bordilar. Qayiqqa tushib, ko'lning berigi qirg'og'idagi Kafarnahumga qarab yo'l oldilar. Qorong'i tushgan, İsa esa hali ham ularning oldiga kelmagan edi. Kuchli shamol esib, ko'l to'lqinlanib ketdi. Ular bir tosh yo'lcha suzganlardan keyin ko'l yuzida yurib qayiqqa yaqinlashayotgan Isoni ko'rib qolishdi-da vahimaga tushdi. Bu men. Qo'rqmanglar, dedi ularga Iso. Ular İsa'nı qayıqqa olmoqchi bo'ldilar. Lekin o'sha zahotiyoq qayıq ular borayotgan qirg'oqqa yetib to'xtab qoldi. Ertasi kuni ko'lning nariga yoqasida qolgan xalq u yerda shogirdlar tushgan qayıqdan boshqa qayıq yo'qligini ko'rishdi. Va Iso shogirdlari bilan birga qayiqqa tushmaganini, shogirdlari yolg'iz o'zlari suzib ketganini payqadilar. Shu payt Tiberiyadan boshqa qayiqchilar kelib qoldi. Qayiqchilar to'xtagan joy Rabbimiz Iso shukrona duosini o'qigan va xalq non yegan yerga yaqin edi. Xaloyiq Iso bilan shogirdlarining u yerda yo'qligini ko'rgach, qayiqlarga tushib Isoni qidirib Kafarnahumga suzib kelishdi. Ko'lning berigi bo'yidan uni topdilar. Ustoz, sen qachon bu yerga kelding? Deb so'radilar. Iso ularga shunday javob berdi. Sizlarga gapning rostini aytsam, sizlar ibratli mo'jizalarni ko'rganingiz uchun emas, balki non yeb to'yganingiz uchun meni qidiryapsizlar.
Siz o'tkinchi oziq uchun emas, abadiy hayotga boshlovchi boqiy oziq uchun harakat qilinglar. Uni sizlarga inson o'g'li beradi. Inson o'g'li esa ota, Xudoning muhriga molikdir. Xalq Isodan Xudoga ma'qul ishlarni bajarish uchun nima qilishimiz kerak? Deb so'radi. Iso dedi: Xudoga ma'qul ish Xudo yuborgan zotga ishonishdir. Bizlar senga ishonishimiz uchun qanday ish qilasan? Ko'raylikchi, qanday ibratli mo'jiza ko'rsatasan? Dedi xaloyiq. Ota bobolarimiz sahroda manna yeganlar. Tavrotda yeyish uchun ularga osmondan non yog'dirdi deb yozilgan. Sizlarga rostini aytsam, sizlarga osmondan non bergan Muso payg'ambar emas. Osmondan tushgan haqiqiy nonni sizlarga mening otam beradi. Xudo bergan non osmondan tushuvchi va dunyoga hayot bag'ishlovchi nondir. Hazrat, bunday nonni bizga doimo berib turgin. Men hayot noniman. Mening oldimga kelgan odam sirra och qolmas. Menga ishongan odam hech qachon chanqamas. Lekin men sizlarga aytgan edim-ku. Meni ko'rib turgan bo'lsangizlar ham ishonmayapsizlar. Otam kimni menga bergan bo'lsa, mening oldimga keladi. Oldimga kelgan odamni esa sirra quvib chiqarmayman. Men o'z irodamni emas, balki meni yuborgan otamning irodasini ado etish uchun osmondan tushganman. Meni yuborganning irodasi uning menga berganlaridan hech birini yo'qotmasligim, balki oxirgi kunda ularning har birini tiriltirishimdir. Otamning irodasi yana shuki, uning o'g'lini ko'rgan, unga ishongan har bir kishi abadiy hayotga ega bo'lsin. Men esa bundaylarni oxirgi kunda tiriltiraman. Iso, men osmondan tushgan nonman degani uchun yahudiylar undan noliy boshlashdi. Yusufning o'g'li Iso bu emasmi? Ota-onasini biz taniymiz-ku. Endi qanday qilib u men osmondan tushdim deb aytyapti? Deyishardi o'zaro. O'zaro nolimanglar, dedi ularga Iso. Agar meni yuborgan otam birovni jalb qilmasa, u menga hech ham yetisha olmaydi. Menga yetishgan odamni esa oxirgi kunda tiriltiraman. Payg'ambar oyatida hamma Xudo tomonidan o'rgatilgan bo'ladi deb bitilgan. Shunday qilib, otadan eshitgan va o'rgangan har bir kishi mening oldimga keladi. Aslida hech kim otani ko'rgan emas. Birgina Xudodan chiqqan zot otani ko'rgan. Sizlarga rostini aytay. Kimki menga ishonsa, abadiy hayotga ega bo'ladi. Men hayot noniman. Ota bobolaringiz sahroda manna yeb o'lib ketganlar. Odam yeb o'lmasligi uchun osmondan tushadigan non bor. Mana u. Ko'z o'ngingizda turibdi. Men osmondan tushgan tirik nondirman. Bu nonni yegan kishi abadiy yashaydi. Men beradigan non o'zimning tanamdir. Uni dunyoga hayot baxsh etish uchun fido qilaman. Shunda yahudiylar u qanday qilib bizga o'zining tanasini yedira olar ekan deb o'zaro talashib tortisha boshladilar. Iso ularga aytdi: Sizlarga rostini aytay. Agar inson o'g'lining tanasini yemasangizlar va uning qonini ichmasangizlar, u holda sizda hayot bo'lmaydi. Mening tanamni yegan va qonimni ichgan odamda abadiy hayot bor. Men uni oxirgi kunda tiriltiraman. Mening tanam haqiqiy oziq. Qonim haqiqiy ichimlikdir. Tanamni yeb, qonimni ichadigan kishi men bilan. Men esa u bilan bir jon, bir tan bo'lamiz. Xuddi barhayot otam meni yuborganday, men otam orqali yashayotganday, meni yegan odam ham men orqali yashaydi.
osmondan tushgan non mana shudir. Bu non ota bobolaringiz yegan mannaga o'xshamaydi. Ular manna yeb o'lib ketganlar. Men bergan nonni yegan odam esa abadiy yashaydi. İsa bu so'zlarni Kafarnahumdagi yahudiylar ibodatxonasida ta'lim berayotganda gapirar edi. Uning ko'p shogirdlari bu gaplarni eshitib, qanday qattiq so'zlar, kim buni tinglaydi? Deyishar edi. Shogirdlarining norozi bo'lganliklarini İsa o'z ko'nglida sezdi. Bu sizlarni vasvasaga solyaptimi? Xo'sh, inson o'g'lining ilgarigi joyiga chiqishini ko'rsangizlar nima bo'pti? Ruh hayot baxsh etadi. Jism hech qanday foyda keltirmaydi. Mening sizlarga aytib kelayotgan so'zlarim ruhdir, hayotdir. Shunga qaramay, ichingizda iymonsiz qolganlar bor, dedi. Kimlar iymonsiz, kim xiyonat qiladi, İsa hammasini avvaldan bilar edi. Otam yo'l qo'ymasa, hech kim mening oldimga kela olmaydi deyishimga bo'yiz ana shu bo'lgan edi, dedi u yana. O'sha vaqtdan boshlab uning ko'p shogirdlari İsa'dan yuz o'girib, u bilan boshqa yurmaydigan bo'ldilar. Shunda İsa 12 shogirdidan "Nahotki sizlar ham ketmoqchi bo'lsangizlar?" deb so'radi. "Rabbim," dedi Simon Butros. "Bizlar kimga boraylik? Senda abadiy hayotning so'zlari bor. Bizlar ishondik va bildik. Sen Xudoning azizi, Masihsan." İsa ularga aytdi. "Sizlarni 12 ta qilib tanlagan o'zim emasmi? Lekin sizlarning biringiz iblisdir." İsa Simon o'g'li Yahudo Ishqariyotni nazarda tutgan edi. U 12 shogirddan biri bo'lib İsa'ga xiyonat qilmoqchi bo'lgan edi. 7-chi bob. Shundan keyin İsa Jalilada yurar edi. Yahudi mansabdorlari uni o'ldirishga qasd qilganliklari uchun Yahudiyada yurishni istamadi. Yahudilarning chayli bayrami yaqinlashayotgan edi. Shunday qilib, İsa'ning ukalari unga "Bu yerdan chiqib Yahudiyaga bor. Qilayotgan ishlaringni shogirdlaring ham ko'rsin. O'zini mashhur qilmoqchi bo'lgan har bir kishi yashirincha ish qilib yurmaydi-ku. Sen bu ishlarni qilayotgan bo'lsang, qani o'zingni dunyoga oshkor qilib ko'r," deyishdi. Hatto ukalari ham unga ishonmas edilar. "Mening vaqt soatim hali kelgani yo'q. Lekin sizlar uchun har vaqt qulaydir. Dunyo sizlardan nafratlana olmaydi. Lekin mendan nafratlanadi. Chunki men uning qilmishlari yomonligini fosh qilaman. Mayli, sizlar bayramga boringlar. Men hozircha bu bayramga bormayman. Chunki mening vaqtim bo'lgani yo'q." Shu so'zlarni aytib, İsa Jalilada qoldi. İsa'ning ukalari bayramga borgandan so'ng o'zi ham bordi. Faqat ochiq emas, yashirincha bordi. Yahudi mansabdorlari esa İsa'ni bayramda qidirar, u qayoqda deb so'rab surishtirar edilar. Omma orasida İsa to'g'risida har xil gap-so'zlar yoyilayotgan edi. Ba'zilari "U yaxshi odam," desalar, boshqalari "Yo'q, u xalqni yo'ldan ozdiryapti," deyishardi. Biroq Yahudi mansabdorlardan qo'rqqanlari uchun u haqda hech kim ochiq gapirmas edi. Bayramning yarmi o'tganda İsa ma'batga kirib ta'lim bera boshladi. Shunda Yahudi mansabdorlari "Bu odam o'qimagan bo'lsa, qanday qilib muqaddas bitiklarni biladi? Mening ta'limotim o'zimniki emas, balki meni yuborganlikidir. Kim uning irodasini bajarishni istasa, bu ta'limot Xudodanmi yoki men o'zimdan gapiryapmanmi, bilib oladi. Kim o'z nomidan gapirsa, o'ziga ulug'lik izlaydi. Kim uni yuborganga ulug'lik izlasa, u haqqoniydir. Uning dilida biron nohaqlik yo'q. Tavrotni sizlarga Musa payg'ambar bermadimi? Shunga qaramay, birortangiz ham Tavrot qonuniga qarab ish yuritmaysiz. Nima uchun meni o'ldirmoqchisizlar?" "Seni jin uribdi. Kim seni o'ldirmoqchi ekan?" "Men bitta ish qildim. Hammangiz bunga hayron qolyapsizlar. Musa sizlarga sunnatni buyurgan. Sunnat aslida Musodan emas, balki ota-bobolardan merosdir. Sizlar esa dam olish kunida o'g'il bolani sunnat qilasizlar.
Musa'nın kanunu buzulmasın deyip, hatta dam alış günü oğul bola sünnet kılınadigan bolsa, nega sizler menge dam alış günü odamzotni butunlay sog'aytirdi deyip g'azab qilasizlar? Yuzaki hukm qilmanglar. Hukmingiz adolatli bo'lsin. Shunda ba'zi quddusliklar gapga kirdi. O'ldirish uchun qidirib yurishdan shu emasmi? Mana, u bemalol so'zlayapti. Unga qarshi hech kim hech narsa demayapti. Nahotki boshliqlar uning haqiqiy masih ekanligiga tan berishgan bo'lsa. Axir, buning qayerdanligini hammamiz bilamiz-ku. Biroq masih kelganda uning qayerdanligini hech kim bilmaydi. Bunga javoban Iso ma'batda ovozini baland qilib shunday ta'lim bera boshladi. Sizlar meni kimligimni ham, qayerdanligimni ham bilasizlar. Lekin men o'zimdan kelganim yo'q. Meni haq yuborgan. Sizlar uni bilmaysizlar. Men uni bilaman. Chunki men uning oldidan kelganman. Meni o'sha yuborgan. Bu so'zi uchun İsa'nı uşlaşke intildiler. Bırak hiç kim unga kol uzatmadı. Çünkü onun vakt saati hali kelmagan edi. Shu bilan birga olamondagi ko'pgina odamlar unga iymon keltirdi. Ular Masih kelganda bundan ham ko'proq mo'jiza yaratarmikin deyishardi. Iso to'g'risida xalq orasida bunday gap-so'zlar tarqalayotganini farziylar eshitib, oliy ruhoniylar bilan til biriktirishdi-da, Isoni qo'lga olish uchun mirshablarni yuborishdi. İsa dedi. Men sizler bilen uzak bo'lmayman. Yana meni yuborganning oldiga qaytib boraman. Sizler meni izlaysiz u, lekin topolmaysizlar. Men qayerda bo'lsam, sizler u yerga bora olmaysiz. Shu payt yahudiylar u qayerga bormoqchi, biz uni topolmas ekanmiz, deyishdi o'zaro. Nahotki u yunonlar orasida tarqalib ketgan yahudiylar oldiga borib, yahudiylarga ham Yunonlarga ham ta'lim bermoqchi bo'lsa. Sizlar meni izlaysiz, lekin topa olmaysizlar. Men qayerda bo'lsam, sizlar u yerga bora olmaysizlar degan gaplarining mazmuni nima ekan? Bayramning oxirgi ulug' kunida Iso tik turdi-da, ovozini baland qilib xitob qildi. Kim chanqagan bo'lsa, mening oldimga kelib ichsin. Muqaddas bitikda aytilganidek, menga ishonganning vujudidan hayot baxsh suv daryo bo'lib oqadi. Iso bunday deb muqaddas ruhni nazarda tutgan edi. Unga ishonganlar muqaddas ruhni yaqin orada olishlari kerak edi. Iso hali ulug'vorlikka yuksalmagan, shuning uchun muqaddas ruh hanuz tushmagan edi. Olomon ichidan ba'zilar bu so'zlarni eshitib, haqiqatan bu o'sha payg'ambar dedilar. Boshqalari bu Masih deyishsa, yana bo'laklari Masih Jalila'dan kela oladi mı? Tavrotda Masih Davudning urug'i bo'ladi. U Davudning yurti Baytlahimdan chiqib kelishi lozim deb yozilmaganmi? Deyishdi. Shu tariqa Iso tufayli xalq orasida nizo yuzaga keldi. Ba'zilar uni tutmoqchi bo'lishdi, ammo hech kim unga qo'l ko'tarmadi. Shu payt mirshablar, oliy ruhoniylar va farziylar oldiga qaytib kelishdi. Nega uni olib kelmadinglar? Deb so'rashdi ulardan. Dunyoda hech kim bu odamday gapirmagan, dedi mirshablar. Bo'lmasa, sizlar ham yo'ldan ozibsizlar-da, deyishdi farziylar. Boshliqlar yoki farziylardan birontasi unga ishonganmikin? Lekin Tavrotni bilmagan bu johil ommaga la'natlar bo'lsin. Farziylardan Nikodim nomli biri avval tunda Isoning oldiga kelgan odam so'z oldi. Ayblanuvchining o'zini oqlashiga imkon bermay, uning ishini tergab aniqlamay mahkum qilish bizning Tavrot qonunimizga mosmikin? Nahotki sen ham Jalila'dan bo'lsang. Yaxshi o'ylab ko'r. Jalila'dan payg'ambar chiqmasligi aniq, deyishdi unga. Shundan keyin hammalari uy-uylariga tarqalib ketdilar. 8-bob. Iso
Zaytun tog'i tomon ketdi. Ertalab yana ma'batga qaytib keldi. Butun xalq uning oldiga kelar, u esa odamlarga ta'lim berib o'tirar edi. Shu orada ulamolar bilan farziylar bir ayolni Isoning oldiga keltirishdi. Uni zino qilayotganda ushlab olishgan edi. Ustoz. Deyishdi ayolni o'rtaga qo'yib. Bu ayol zino qilayotganida ushlandi. Muso payg'ambar qonunimizda bundaylarni toshboron qilishni buyurganlar. Sen nima deysan? Bu so'roq bilan Isoni tuzoqqa ilintirib, ayblamoqchi edilar. Iso esa ularga e'tibor bermay, engashib barmog'i bilan yerga yozar edi. Ular bu haqda so'rayvergach, Iso tik turdi-da. Sizning ichingizda kim begunoh bo'lsa, o'sha birinchi bo'lib ayolga tosh otsin, dedi. So'ng yana engashib yerga yozaverdi. Ular bu gapni eshitib, vijdonan fosh bo'lishdi. Chollardan boshlab, keksayu yosh hammasi birin-ketin keta boshlashdi. Oxirida yolg'iz Iso bilan o'rtada turgan ayol qoldi. Iso o'rnidan turdi-da, ayoldan boshqani ko'rmay, "Ey ayol," dedi. "Seni ayblovchilar qani? Hech kim seni mahkum qilmadimi?" "Hech kim, hazrat," deb javob berdi ayol. "Men ham seni mahkum qilmayman," dedi Iso. "Bor. Bundan keyin boshqa gunoh qilma." Iso yana xalqqa xitob qildi. "Men olamning nuriman. Kimki menga ergashsa, zulmatda yurmaydi, balki hayot nuriga ega bo'ladi." "Sen o'zingga o'zing shohidlik beryapsan. Sening shohidliging haqiqat emas," deyishdi. "Men o'zimga o'zim shohidlik bersam ham, to'g'ri shohidlik beraman. Chunki men qayerdan kelib, qayerga ketayotganimni bilaman. Sizlar esa mening qayerdan kelib, qayerga ketayotganimni bilmaysizlar. Sizlar tashqi qiyofaga qarab hukm qilasizlar. Men esa hech kimni hukm qilmayman. Agarda men hukm qilsam ham, to'g'ri hukm qilaman. Chunki yolg'iz emasman. Meni yuborgan otam meni yoqlaydi. Mana o'zlaringizning Tavrotda ikki shohidning guvohligi to'g'ridir deb yozilgan. Shunday qilib, o'zimga o'zim ham shohidlik beraman. Meni yuborgan otam ham shohidlik beradi." "Sening otang qayerda?" "Sizlar na meni, na otamni taniysizlar. Agar meni taniganingizda, otamni ham tanigan bo'lar edingizlar." Bu so'zlarni Iso ma'batda ta'lim berayotib, sadaqa qutisining oldida aytdi. Hech kim uni tutib olmadi, chunki uning vaqt soati hali kelmagan edi. "Men ketyapman. Siz meni qidirasiz-u, gunohkor bo'lib o'lasizlar. Men boradigan joyga sizlar bora olmaysizlar." "Nahotki u o'zini o'zi o'ldiradi. Men boradigan joyga sizlar bora olmaysizlar," deb aytyapti-ku. "Sizlar pastdansiz. Men esa yuqoridanman. Sizlar bu olamdan, men esa bu olamdan emasman.
siz gunohkor bo'lib olasizlar deb aytdim-ku sizlarga. Ha. Agar o'sha men ekanligimga ishonmasangizlar, gunohkor bo'lib olasizlar. Sen kimsan? Deb so'rashdi shu mahal Isodan. Iso shunday dedi. Boshdanoq sizlarga qanday aytgan bo'lsam, xuddi o'shaman. Siz haqingizda aytadigan hamda hukm o'tkazadigan ko'p narsalarim bor. Biroq meni yuborgan haqiqat go'ydir. Men undan nima eshitgan bo'lsam, o'shani dunyoga ma'lum qilaman. Ular esa Iso o'z otasi haqida gapirayotganini tushunmadilar. Iso o'z so'zida davom etdi. Inson o'g'lini yuqoriga ko'targaningizda, o'sha men ekanligimni bilib qolasizlar. O'shanda sizlar men o'zimchalik hech narsa qilmasligimni, aksincha, otam menga qanday o'rgatgan bo'lsa, shunday so'zlayotganimni bilasizlar. Meni yuborgan o'zim bilandir. Otam meni yolg'iz qoldirmagan. Men har doim unga ma'qul bo'lgan ishlarni qilaman. Iso bu so'zlarni aytar ekan, ko'p odamlar unga ishondilar. Agar mening kalomimga rioya qilsangizlar, haqiqiy shogirdlarim bo'lasizlar. Sizlar haqiqatni bilib olasizlar. Haqiqat esa sizlarni ozod qiladi. Biz Ibrohim naslimiz. Hech qachon hech kimga qul bo'lmaganmiz. Sen qanday qilib ozod bo'lasizlar deyapsan? Sizlarga gapning rostini aytsam, gunoh qiluvchi har bir kishi gunohning qulidir. Qul uyda umrbod turmaydi. O'g'il umrbod turadi. Shunday qilib, agar o'g'il sizlarni ozod qilsa, haqiqatan erkin bo'lasizlar. Ibrohim nasli ekanligingizni bilaman. Biroq mening jonimga qasd qilmoqchisizlar. Chunki mening so'zim qalbingizga o'rnashmaydi. Men otamning huzurida nima ko'rgan bo'lsam, o'shani so'zlab beraman. Sizlar esa o'z otangiz huzurida ko'rganlaringizni bajarasizlar. Ular Isoga javoban, bizning otamiz Ibrohim-ku, deyishdi. Agar siz Ibrohim farzandlari bo'lsangiz edi, Ibrohimning qilgan ishlarini qilar edingizlar, dedi Iso. Endi bo'lsa, Xudodan eshitgan haqiqatni sizlarga so'zlab berayotgan odamni meni o'ldirmoqchisizlar. Ibrohim bunday yo'l tutmagan edi. Biz fahshdan tug'ilgan emasmiz-ku. Bizning bitta otamiz bor. U Xudodir. Agar otangiz Xudo bo'lganida edi, meni sevar edingiz. Chunki men Xudodan chiqdim. Men o'zimcha kelganim yo'q. Meni u yubordi. Nega aytganlarimni anglamayapsizlar? Sabab mening so'zimni eshita olmaysizlar. Sizlarning otangiz iblisdir. Sizlar o'z otangizning nafsu ehtiroslarini bajo keltirmoqchisizlar. Azaldanoq iblis qotil edi. U haqiqat tomonida turmagan, chunki unda haqiqat yo'q. U yolg'on so'zlaganda o'ziga yarasha so'zlaydi. Chunki u yolg'onchi. Yolg'onning otasidir. Ammo men haqiqatni so'zlayotganim uchun menga ishonmayapsizlar. Qaysi biringiz meni biron gunoh bilan ayblay olasiz? Agarda haqiqatni so'zlayotgan bo'lsam, nega menga ishonmayapsizlar? Kim Xudoniki bo'lsa, Xudoning so'zlarini eshitadi. Sizlar esa Xudoga begona bo'lganingiz uchun eshitmayotirsiz. Sen Samariyaliksan-u. Seni jin uribdi deb xato qilmabmiz. Meni jin urgani yo'q, dedi Iso. Men faqat otamni hurmat qilaman. Sizlar esa meni badnom qilyapsizlar. Men o'z shuhratimni izlamayman. Meni ulug'lovchi va hukmlovchi bor. Sizlarga rostini aytayin. Kim mening so'zimga rioya qilsa, abadiy o'limga yuz tutmaydi. Endi biz bilamiz, seni jin uribdi. Ibrohim va payg'ambarlar bari o'lib ketgan. Sen esa kim mening so'zimga rioya qilsa, abadiy o'limga yuz tutmaydi deyapsan? Nahotki sen vafot etgan otamiz Ibrohimdan ham katta bo'lsang. Payg'ambarlarning hammasi ham o'lib ketishgan. Sen o'zingni kim deb hisoblaysan? Agar men o'zimni o'zim ulug'lasam, mening ulug'ligim puchdir. Otamning o'zi meni ulug'laydi. Sizlar uni xudoyimiz deysizlar, ammo aslida uni taniganingiz yo'q. Men esa uni tanib bilaman. Agar uni bilmayman desam, sizlarga o'xshagan yolg'onchi bo'laman. Biroq men uni tanib bilaman va uning kalomiga rioya qilaman. Otangiz Ibrohim mening kunimni ko'rishini bilib, shod xurram bo'lgan edi. Endi ko'rib xurram bo'ldi. Sen hali 50 yoshga to'lganing yo'g'u, Ibrohimni ham ko'ribsan-a?
deyişti Yahudiler unga. İsa ularga: sizlerge rastını aytayın. İbrahim vücudga kelmasidan oldin. Men bor edim, dedi. Shunda İsa'ga otish uchun tosh oldilar. Lekin İsa ulardan çekinip ma'batdan tashqariga chiqdi. Xalqning o'rtasidan yorib o'tib uzoqlashib ketdi. To'qqizinchi bob. İsa o'tib ketayotganida uning ko'ziga bir tug'ma ko'r odam chalindi. Shogirdlari Isodan: ustoz, buning ko'r bo'lib tug'ilishida kim gunohkor? O'zimi yoki ota-onasimi? Deb so'radilar. Iso shunday javob berdi: bunda na o'zi gunohkor, na ota-onasi. Balki Xudoning ishlari unda namoyon bo'lishi uchun u ko'r tug'ilgan. Kun yorug ekan, meni yuborganning ishlarini qilishim lozim. Ana tun kelyapti. O'shanda hech kim ish qila olmaydi. Men olamda bor ekanman. Olamning nuridirman. İsa bularni aytdi-yu, yerga tupurdi. Tupukdan loy qilib, ko'rning ko'zlariga surtdi. Borib Siloam hovuzida yuvin, dedi unga. Siloam yuborilgan demakdir. Ko'r odam borib yuvindi va ko'zi ochilib qaytdi. Shunda uning qo'shnilari va ilgari uning ko'r bo'lib o'tirganini ko'rgan odamlar: bu haligi tilanchilik qilib o'tirgan ko'r odam emasmi? Deb so'rashardi. Ba'zilar: bu xuddi o'sha, desalar, boshqalar: o'shanga o'xshaydi, deyishardi. Odamning o'zi esa: o'sha menman, deb ta'kidlardi. Unday bo'lsa, ko'zlaring qanday ochildi? Iso degan kishi tupukdan loy qilib, ko'zlarimga surtdi-yu, borib Siloam hovuzida yuvin dedi. Men borib yuvindim va ko'radigan bo'lib qoldim, dedi u odam. U qayerda? Deb so'radilar. Bilmayman, deb javob berdi u. Ilgari ko'r bo'lgan o'sha odamni farzilarning oldiga keltirishdi. O'sha kuni Yahudiylarning dam olish kuni edi.
Bunga qaramay, İsa loy qilib ko'r odamning ko'zlarini ochgan edi. Binobarin farziylar ham ko'rdan ko'zlari qanday ochilganini so'radilar. U ko'zlarimga loy surtdi. Men yuvindim-u, ko'zlarim ko'radigan bo'ldi, dedi haligi odam. Bu odam Xudodan emas, chunki u dam olish kuniga rioya qilmayapti, dedi ba'zi farziylar. Boshqalari esa, gunohkor odam bunday mo'jizalarni qanday qila oladi, deyishdi. Shunday qilib, oralarida nifoq paydo bo'ldi. Ko'zlaringni ochgan u kishi haqida sen nima deysan? Deb so'rashdi yana ko'r odamdan. U payg'ambar, dedi o'sha. Biroq yahudi din arboblari ko'zlari ochilgan odamning ota-onasini chaqirtirmaguncha uning ilgari ko'r bo'lganiga va ko'zlari ochilganiga ishonmadilar. Ota-onasi keldi. Ko'r tug'ilgan deb aytgan o'g'lingiz shumi? Xo'sh, endi qanday qilib uning ko'zlari ko'ryapti? Bu bizning o'g'limiz. Uning ko'r tug'ilganini bilamiz. Lekin qanday qilib ko'zlari ko'rayotganini, ko'zlarini kim ochganini biz bilmaymiz. U balog'at yoshida, o'zidan so'ranglar. O'zi uchun o'zi javob bersin. Ko'rning ota-onasi yahudi din arboblaridan qo'rqqanlari uchun bunday aytdilar. Din arboblari bundan avval kim Isoning masihligini tan olsa, ibodatxonadan badarg'a qilinsin degan fatvoni chiqargan edilar. Ana shu sababdan ko'rning ota-onasi u balog'at yoshida o'zidan so'ranglar deyishdi. Xudoni ulug'la. Biz u odamning gunohkorligini bilamiz. U gunohkormi? Yo'qmi? Men bilmayman, deb javob berdi u. Men shuni bilamanki, men ko'rdim. Endi esa ko'zlarim ko'ryapti. U senga nima qildi? Ko'zlaringni qanday ochdi? Deb yana undan so'radilar. Oldin ham men sizlarga aytgan edim-ku, ammo sizlar quloq solmayapsizlar. Yana nima xohlaysizlar? Nahotki sizlar ham uning shogirdlari bo'lmoqchisizlar, dedi u odam. Sen uning shogirdi. Biz Musoning shogirdlarimiz. Biz bilamizki, Musoga Xudo gapirgan. Bu kishichi, uning qayerdanligini ham bilmaymiz. Ana shunisi juda ajablanarlidir. Sizlar uning qayerdanligini bilmaysizlar. Ammo ko'zlarimni ochgan ana shuning o'zi. Ma'lumki, gunohkorlarga Xudo quloq solmaydi. Biroq kim Xudodan qo'rqib, uning irodasiga amal qilsa, Xudo uni tinglaydi. Tug'ma ko'rning ko'zlarini birov ochganligi dunyoda eshitilmagan gap. Agar u kishi Xudodan bo'lmaganida hech narsa qila olmasdi. Yahudi din arboblari bunga javoban, sen o'zing butunlay gunoh ichida tug'ilgan ekansan-u, endi bizlarga aql o'rgatyapsanmi? Deyishdi-da, uni quvib chiqarishdi. U odamning quvib chiqarilganligini Iso eshitdi-yu, uni axtarib topdi. Sen Xudoning o'g'liga ishonasanmi? Deb so'radi undan. Hazrat, dedi. U kimdirki, men unga ishonsam? Sen uni ko'rding. Mana, sen bilan gaplashayotgan o'shaning o'zi. Ishonaman, yo Rabbi, dedi-da İsa'ga sajda qildi. İsa, ko'rlar ko'rsin, ko'zi ochiqlar esa ko'r bo'lsin deb men bu dunyoni hukm qilgani kelganman, dedi. Uning atrofida ba'zi farziylar turgan edi. Ular bu gapni eshitgach, nahotki bizlar ham ko'r bo'lsak, deb so'rashdi. İsa ularga dedi, agar ko'r bo'lganingizda gunohingiz bo'lmas edi. Lekin sizlar ko'zlarimiz ko'ryapti deganingiz uchun gunohingiz o'z bo'yningizda qoladi. 10-chi bob. Sizlarga rostini aytay. Kim qo'y qorasiga eshikdan kirmay, boshqa yo'ldan oshib tushsa, u o'g'ri va bosqinchidir. Eshikdan kirgan odam esa qo'ylarning cho'ponidir. Unga darvozabon eshikni ochib beradi. Qo'ylar uning tovushiga quloq soladi. U esa o'z qo'ylarini nomma-nom chaqirib tashqariga olib chiqadi. U o'z qo'ylarini qoradan olib chiqib, ularning oldida boraveradi. Qo'ylar esa unga ergashadi. Chunki ular cho'ponning tovushini biladilar. Begona kishiga esa ergashmaydilar. Aksincha, begonaning tovushini tanimay,
undan qochib ketadilar. İsa bu ibratli naqlni aytib berganida tinglovchilari uning nima demoqchi ekanligini tushunmadilar. Shu sababdan İsa yana gap oldi. Sizlarga rostini aytay. Men qo'ylarning eshigiman. Mendan ilgari o'tganlarning hammasi o'g'ri va bosqinchi edilar. Lekin qo'ylar ularga quloq solmadilar. Men eshikman. Kim men orqali kirsa, najot topadi. U kirib chiqib, yaylov ham topadi. O'g'ri faqat o'g'irlash, bo'g'izlash, barbod qilish uchun keladi. Men esa ularga hayot, farovon hayot berish uchun kelganman. Men yaxshi cho'ponman. Yaxshi cho'pon qo'ylari uchun jonini bag'ishlaydi. Yollangan odam qo'ylarning cho'poni egasi emas. U bo'rining kelganini ko'rgach, qo'ylarni tashlab qochib ketadi. Bo'ri esa qo'ylarni talab tumtaraqay qiladi. Yollangan odam qo'ylar haqida hech qayg'urmagani uchun qochib ketadi. Men yaxshi cho'ponman. Men o'zimnikilarni bilaman. O'zimnikilar esa meni biladilar. Otam meni qanday tanib bilsa, men ham otamni shunday tanib bilaman. Men qo'ylarim uchun jonimni bag'ishlayman. Bu qoradagidan boshqa qo'ylarim ham bor. Ularni ham olib kelishim kerak. Ular ham mening tovushimni eshitadi va bir suruv, bir cho'pon bo'ladi. Men jonimni berib, yana qaytib olaman. Shu bois otam meni sevadi. Hech kim jonimni mendan ola olmaydi. Men o'z ixtiyorim bilan uni beraman. Uni berish ham qaytadan olish huquqim bor. Ushbu muqaddas burchni menga otam topshirgan. Bu gap sabab bo'lib, yahudiylar orasida yana kelishmovchilik paydo bo'ldi. Oralardan ko'pi uni jin uribdi. U telbalik qilyapti-ku. Nega unga quloq solyapsizlar? Der edilar. Boshqalari esa bu jin urganning so'zlari emas. So'qir odamning ko'zlarini jin ocha olarmidi? Deb aytishardi. O'sha vaqtda Quddusda ma'badni yangilash bayrami qutlanardi. Qish edi. İsa ma'badda Sulaymon ravoqida aylanib yurar edi. Yahudiy din arboblari uning atrofini o'rab oldilar. Qachongacha sen bizlarni laqillatasan? Agar sen Masih bo'lsang, bizlarga ochig'ini ayt, deyishdi. Men sizlarga aytdim. Ammo sizlar ishonmayapsizlar. Mening otam nomidan qilayotgan ishlarimning o'zi men to'g'rimda shohidlik bermoqda. Sizlar esa ishonmayapsizlar. Avval aytganimdek, sizlar mening qo'ylarimdan emassizlar. Mening qo'ylarim tovushimga quloq soladi. Men ularni taniyman. Ular esa menga ergashib yurishadi. Men ularga abadiy hayot bag'ishlayman va ular abadiy halok bo'lmaydilar. Hech kim ularni mening qo'limdan tortib ola olmaydi. Ularni menga bergan otam hammadan buyukdir. Otamning qo'lidan ularni tortib olishga hech kimning kuchi yetmaydi. Men va otam birmiz. Shunda yahudiy din arboblari yana Isoni toshbo'ron qilmoqchi bo'lib, tosh ola boshladilar. Men sizlarga otam nomidan ko'p xayrli ishlar ko'rsatdim. Ularning qaysi biri uchun meni toshbo'ron qilmoqchisizlar? Seni xayrli ishing uchun emas, balki kufrliging uchun toshbo'ron qilmoqchimiz. Sen odam bo'la turib, o'zingni xudo deyapsan. Iso shunday javob qaytardi. Sizning Tavrotda men aytdim, sizlar xudolarsiz deb yozilgan emasmi? Mana, Xudo qadimgilarga kalomini yuborib, ularni hatto xudolar deb atagan. Muqaddas bitikni esa buzib bo'lmaydi. Shunday ekan, otam o'ziga ajratib olgan va dunyoga yuborgan kishi xudoning o'g'liman desa nima bo'pti? Nega sizlar meni kufrlikda ayblaysizlar? Agar men otamning ishlarini qilmayotgan bo'lsam, menga ishonmay qo'ya qolinglar. Agar uning ishlarini qilayotgan bo'lsam u, sizlar ishonmayotgan bo'lsangizlar, aqalli mening ishlarimga ishoninglar. Otam menda va men otamda ekanimizni anglab, iymoningizni komil qilinglar.
Şunda yana İsa'nı uşlap alışka hareket kıldılar. Ama İsa ulardan kutulup kaldı. Son İsa yana Urdun deryasının naryağıya. İlgari Yahya peygamber adamlarını tavba kıldırıp yürgen joyga bardı. Ve o yerde kaldı. Onun aldığı köp adamlar keleverdi. Ular Yahya hiç kandayın mucize yaratmaganıdı. Lekin Yahya'nın bu kişi hakkında etkileri hamması doğru çıktı. Değişer idi. Şunday kılıp o şehirde talay adamlar İsa'ya uzun kesil işandılar. 11. bab. Baytaniye degen kışlağda Lazar isimli bir adam kesel yotken idi. Meryem ve Marta namlı opa singil ham şu kışlağda yaşar idiler. Rabbimiz İsa'ya atırmay sürtken ve onun ayaklarını saçıblan artıp kurutken uşa Meryem idi. Kesel yotken Lazar ise Meryem'nin akesi idi. Opa singil İsa'ya Hazret, senin aziz dostin kesel bulup yotupdi. Deb haber yetkazıştı. İsa bunu işitip bu kesellik ölüm bilen yakunlanmaydı. Belki Xudonun ulug'lanishiga, shuningdek, Xudo o'g'lining ulug'lanishiga sabab bo'ladi, dedi. İsa, Marta va uning singlisini hamda Lazarni sevar edi. Ammo Lazarning bemor bo'lib yotganini bilsa ham, o'sha joyda yana 2 kun qoldi. Bundan so'ng u shogirdlariga yana Yahudiyaga boramiz, dedi. Ustoz, yaqindagina yahudiyaliklar seni toshbo'ron qilmoqchi edilar-ku. Endi yana u yerga bormoqchimisan? Kunduz 12 soat-ku. Kim yorug'da yursa qoqilmaydi, chunki bu dunyoning yorug'ini ko'radi. Kechasi yurgan esa qoqiladi, chunki yorug'lik u bilan emas. Bu so'zlarni aytib bo'lib, ularga yana dedi. Do'stimiz Lazar uxlab qoldi. Men uni uyg'otgani ketyapman. Hazrat, agar uxlab qolgan bo'lsa, tuzalib ketadi, dedi shogirdlari. İsa Lazarning o'limini nazarda tutgan edi. Shogirdlar esa İsa odatdagi uyqu to'g'risida gapirdi deb o'yladilar. Keyin İsa ularga ochig'ini aytdi. Lazar vafot etdi. Men sizlar uchun xursandmanki, o'sha yerda yo'q edim. Chunki bu sizlarning iymon topishingizga yaraydi. Qani endi yuringlar, uning oldiga boraylik. Shunda egiz laqabli Toma boshqa shogirdlarga qani yuringlar, biz ham u bilan olamiz, dedi. İsa u yerga yetib borib bildiki, Lazarning dafn qilinganiga 4 kun bo'lgan ekan. Baytaniya qishlog'i Quddusdan yaqin 3 chaqirimcha yerda edi. Ko'p yahudiylar Marta bilan Maryamning oldiga akasining vafoti munosabati ila tasalli berish uchun borgan edilar. Marta Isoning kelayotganini eshitib, uni kutib olgani chiqdi. Maryam esa uyda o'tirar edi. Hazrat, agar sen bu yerda bo'lganingda edi, mening akam o'lmas edi. Ammo hozir ham bilaman, sen Xudodan nima so'rasang, Xudo senga beradi. Sening akang tiriladi. Bilaman. Qiyomatda, oxiratda tiriladi, dedi Marta. Men tirilish va hayotdirman. Menga ishongan odam o'lsa ham yashaydi. Kimda kim menga ishonib yashasa, to abad o'lmaydi. Bunga ishonasanmi? Ha, Rabbim, dedi Marta. Sen olamga keladigan Masih, Xudoning o'g'lisan deb ishonaman. Shunday dedi-yu, Marta borib singlisi Maryamni yashirincha chaqirdi. Ustoz shu yerda, u seni chaqiryapti, dedi Maryamga. Maryam buni eshitgach shoshib o'rnidan turdi-da Isoning oldiga jo'nadi. İsa hali qishloqqa kirmagan, Marta uni kutib olgan joyda poylab turar edi. Maryam bilan uyda qolgan, unga tasalli berayotgan yahudiylar uning shoshilib o'rnidan turib tashqariga chiqqanligini ko'rishdi.
Maryam yig'lagani qabrga ketyapti deb o'ylashib, uning orqasidan ketaverishdi. Maryam İsa turgan yerga yetib kelib, uni ko'rdi-yu, oyoqlariga o'zini tashlab: "Hazrat," dedi. "Agar sen shu yerda bo'lganingda, mening akam o'lmas edi." Maryam ham, u bilan kelgan yahudiylar ham yig'layotgan edilar. İsa buni ko'rib, qattiq istirobga tushdi, ko'ngli o'rtanib ketdi. "Uni qayerga qo'ydingizlar?" deb so'radi. "Borib ko'rgin," dedilar. İsa'nın ko'zi yoshlandi. Yahudiylar: "Qaray, uni ne kadar sevar ekan," deyishdi. Lekin ulardan ba'zilari: "Ko'rning ko'zlarini ochgan bu kishi nahot uning o'lmay qolishi uchun biror narsa qila olmagan bo'lsa," dedilar. İsa tag'in qattiq istirob chekib qabr oldiga keldi. Qabr bir g'or bo'lib, uning og'zida tosh yotgan edi. "Toshni ko'taringlar." "Hazrat, u qabrga qo'yilganiga 4 kun bo'ldi. Endi hidlanib qolgan," dedi. "Agar inonsang, Xudoning ulug'vorligini ko'rasan deb senga aytgan edim-ku," dedi İsa. Shunday qilib, marhum yotgan g'or og'zidan toshni ko'tarib oldilar. İsa esa osmonga ko'z tikkancha: "Ey ota," dedi. "Meni eshitganing uchun senga tashakkur bildiraman. Sen meni doimo eshitishingni bilaman-u. Lekin bu so'zlarni shu yerda turgan xalq uchun, ular meni sen yuborganingga ishonsin deb aytdim." Shunday dedi-yu, baland ovoz bilan xitob qildi: "Lazar, tashqariga chiq." Shu payt qo'li oyoqlari doka bilan bog'langan, yuzi ro'mol bilan o'ralgan jasad chiqib keldi. "Uni yechintirib qo'yinglar. Ketaversin," dedi İsa odamlarga. Maryamni yo'qlagani kelgan yahudiylardan ko'pi İsa'nın qilgan ishini ko'rib, unga ishonishdi. Ammo ba'zilari farzilarning oldiga borib, İsa'nın qilganlarini aytib berishdi. Shundan keyin oliy ruhoniylar va farzilar kengashga yig'ilishdi. "Biz nima qilaylik? Bu odam juda ko'p mo'jizalar yaratib yuribdi-ku," deyishdi o'zaro. "Agar uni o'z erkiga qo'yib bersak, hamma unga ishonib ketadi. Rimliklar kelib, muqaddas joyimizni ham, xalqimizni ham bosib oladilar." Ulardan biri, shu yili bosh oliy ruhoniy bo'lgan Kayafa so'z oldi. "Sizlar hech narsani bilmaysizlar. Butun millat halok bo'lganidan ko'ra, bitta kishi xalq uchun o'lishi biz uchun yaxshiroq ekanini o'ylamadingizlarmi?" Bu so'zlar undan o'zicha chiqmagan edi. U shu yili bosh oliy ruhoniy sifatida karomat qilib, İsa xalq uchun o'lishini oldindan aytgan edi.
amalda İsa yolg'iz Yahudi xalqi uchungina emas, balki tarqalib gumroq bo'lgan barcha xudo farzandlarini ham yig'ib birlashtirish uchun o'lishi kerak edi. Shunday qilib, o'sha kundan boshlab İsa'nı o'ldirishga til biriktirdilar. İsa esa endi Yahudiler orasida ochiq yurolmaydigan bo'lib qoldi. U yerdan sahro yaqinidagi Efraim shahriga bordi. O'sha joyda o'zining shogirdlari bilan qoldi. Yahudilarning fisq bayrami yaqin edi. Mamlakatning hamma yog'idan el ulus bayramdan oldin poklanish uchun Quddusga borishardi. Shu vaqtda İsa'nı izlardilar. Ma'batda yig'ilib turganlar o'zaro qanday o'ylaysizlar? U bayramga kelarmikan? Deb so'rab surishtirar edilar. Oliy ruhoniylar va farzilar esa İsa'nı qo'lga olish niyatida yurib, kim uning qayerdaligini bilib qolsa, xabar qilsin degan farmon chiqardilar. 12-chi bob. Fisq bayramidan 6 kun oldin İsa yana Baytaniyaga, ya'ni o'lgan Lazarni tiriltirgan qishloqqa bordi. O'sha yerda İsa'ga ziyofat hozirladilar. Marta xizmat qilib yurgan edi. Lazar esa İsa bilan mehmonlar qatorida o'tirar edi. Shu payt Maryam bir shisha sof, qimmatbaho sumbul moyi olib keldi va İsa'ning oyoqlariga surtib, sochlari bilan uning oyoqlarini artib quritdi. Moyning hididan uy xushbo'y isga to'lib ketdi. İsa'ning shogirdlaridan biri unga xiyonat qiladigan Simonning o'g'li Yahuda Ishqariyot gap qistirib, bu moyni 300 kumush tangaga sotib kambag'allarga bo'lib bersa bo'lmasmidi? Dedi. Bu gapni u kambag'allarga qayishgani uchun emas, balki o'g'ri bo'lgani uchun aytdi. Pul qutisi Yahudoning nazoratida edi. U qutiga solinadigan pullarni shilib ketar edi. U ayolni tinch qo'yinglar, dedi İsa. Zotan u bu moyni mening dafn kunimga saqlamoqchi edi. Kambag'allar har doim sizlar bilan birga. Men esa doim sizlar bilan birga bo'lmayman. İsa'ning Baytaniyada ekanligini bilib, bir talay Yahudiylar u yerga keldi. Ular nafaqat İsa'ni, balki İsa tiriltirgan Lazarni ham ko'rishni istardilar. Oliy ruhoniylar esa Lazarni ham o'ldirmoqchi bo'lib kelishgan edilar. Chunki ko'pchilik Yahudiylar Lazar tufayli u yerga borib, İsa'ga iymon keltirayotgan edilar. Ertasi kuni bayramga borgan ko'pchilik xaloyiq İsa'ning Quddusga kelayotganini eshitib qolishdi. Palma daraxti shoxlarini olib, uni qarshi olishga chiqishdi va baland ovoz bilan najot bergin! Xudovand nomidan kelayotgan Isroilning podshohi muborak! Deb hayqirishar edi. İsa bir hutkni topib, unga mindi, xuddi Tavrotda yozilganiday. Ey Siyon qizi, qo'rqma. Sening podshohing ko'tikka minib keladi. İsa'ning shogirdlari avval bunga tushunmadilar. Faqat İsa o'z ulug'vorligiga erishgandan so'nggina ular bu oyatning u haqda yozilganini va xalq xuddi oyatdagiday qilganini esladilar. İsa bilan yurayotgan ko'pchilik xalq esa İsa Lazarni qabrdan chiqarib tiriltirdi deb guvohlik berayotgan edi. İsa bunday ajoyib mo'jizani yaratganini xalq eshitgan edi. Shuning uchun ham uni ochiq chehra bilan kutib olayotgan edilar. Farzilar esa bir-biriga ko'ryapsizmi? Endi hech narsa qila olmayapsizlar. Butun dunyo uning ortidan bormoqda, deyishardi.
Sığınish uchun bayramga kelganlar orasida ba'zi yunonlar bor edi. Ular Jalilaning Baytsayda shahridan bo'lgan Filippning oldiga borib o'tindilar. Taqsir, biz Isoni ko'rmoqchi edik. Filip borib bu haqda Idrisga aytdi. Keyin İdris bilan Filip ikkalasi İsoning oldiga borib unga aytishdi. İso ularga shunday javob qaytardi. Inson o'g'li ulug'lanadigan vaqt soat keldi. Sizlarga rostini aytay. Agar bug'doyning doni yerga tushib o'lmasa, u bir donligicha qoladi. Agarda o'lsa, ko'p hosil beradi. Kim o'z jonini sevsa, uni yo'qotadi. Kim bu dunyoda o'z jonini ayamasa, uni abadiy hayot uchun saqlab qoladi. Agar kim menga xizmat qilsa, mening izimdan yursin. Men qayerda bo'lsam, xizmatchim ham u yerda bo'ladi. Kim menga xizmat qilsa, otam uni hurmat qiladi. Endi esa yuragim siqilyapti. Men nima ham desam ekan? Ey otam, meni ushbu vaqt soatdan qutqaz deyman. Vaholanki, men shu vaqt soat uchun kelganman. Ey ota, o'z nomingni ulug'lagin. Iso shunday deyishi bilanoq osmondan men uni ulug'laganman va undan keyin ham ulug'layman degan sado keldi. U yerda turgan omma buni eshitib, mama qaldiroq deb o'yladi. Yo'q, unga farishta gapirdi deyishdi boshqalari. Bu sado men uchun emas, sizlar uchun bo'ldi. Hozir bu dunyo hukm qilinadi. Hozir bu dunyoning hokimi tashqariga chiqarib haydaladi. Men yerdan yuqoriga ko'tarilganimda hammani o'zimga jalb qilaman. Ushbu so'zlarini Iso o'zining qay yo'l bilan o'lishini bildirish maqsadida aytgan edi. Biz Tavrotda Masih abadiy turadi deb eshitganmiz. Qanday qilib sen inson o'g'li yuqoriga ko'tarilishi kerak deb aytyapsan? Kim bu inson o'g'li? Iso ularga aytdi. Yana qisqa bir muddat nur sizlar bilan bo'ladi. Nur borida yuringlar. Tag'in zulmat sizlarni qamrab olmasin. Zulmatda yuradigan kishi qayerga ketayotganini bilmaydi. Hozircha nurga egasizlar. Nurga ishoninglar. Toki nur ahli bo'linglar. Bularni aytib bo'lgach, Iso uzoqlashib ketdi va xalqning ko'zidan yashirindi. Iso ommaning ko'z o'ngida shuncha ko'p ibratli mo'jizalar yaratgan bo'lsa ham, ular Isoga ishonmas edilar. Shu tariqa Ishayyo payg'ambarning aytgan so'zi bajo bo'ldi. Yo Xudo, yo Xudovando. Bergan xabarimizga kim ham ishondi? Xudovandning qudrati kimga oshkora bo'ldi? Ular ana shu sababdan ishona olmadilar. Ishayyo payg'ambar yana aytganidek, bu xalq o'z ko'zlarini ko'r qildi. O'z dillarini tosh qildi. Ko'zlari ila ko'rmaydilar. Dillari ila fahmlamaydilar. Men ularni shifolashim uchun menga qaytib kelmaydilar. Ishayyo payg'ambar Masihning ulug'vorligini oldindan ko'rib, u to'g'rida shularni so'zlagan edi. Shunga qaramasdan, boshliqlarning ham ko'plari Isoga iymon keltirayotgan edilar.
Faqat ibodatxonadan haydalishdan qo'rqib, ular farzilar oldida tan olmas edilar. Chunki boshliqlarga Xudoning maqtovidan ko'ra insonning maqtovi xush yoqardi. Iso xitob qilib dedi: "Menga ishongan odam menga emas, balki meni yuborganga ishongan bo'ladi. Meni ko'rgan odam meni yuborganini ko'rgan bo'ladi. Menga ishongan har bir kishi zulmatda qolmasin deb men dunyoga nur bo'lib kelganman. Kim mening so'zlarimni eshitib ishonmasa, uni men ayblamayman. Men dunyoni ayblash uchun emas, balki qutqarish uchun kelganman. Meni rad qilib, so'zlarimni qabul qilmagan odamning hakami bor. Uni oxiratda mening aytgan kalomim hukm qiladi. Men o'z nomimdan so'zlaganim yo'q. Aksincha, meni yuborgan otam nima aytishimni, qanday so'zlashimni menga amr etgan. Uning amri esa abadiy hayotdir deb bilaman. Xullas, men nimaiki gapirayotgan bo'lsam, otamning menga aytganlarini gapiryapman." On uchinchi bob. Fisih bayramiga oz qolgan edi. Iso bu olamdan otasi oldiga o'tish vaqti soati kelganini bilar edi. U bu olamdagi o'zinikilarni sevardi, ularni oxirigacha sevdi. Kechki ovqat payti edi. Simonning o'g'li Yahudo Ishqoriyotning diliga iblis allaqachon Isoga xiyonat qilish niyatini solgan edi. Iso bo'lsa, otasi hamma narsani uning qo'liga berganini bilar edi. O'zi Xudo huzuridan chiqib, yana Xudo huzuriga qaytayotganini ham bilar edi. Shunday qilib, Iso ovqatdan so'ng ustki kiyimini yechib tashladi. Sochiqni olib beliga bog'ladi. Keyin obdastaga suv quyib, shogirdlarining oyoqlarini yuvishga tushdi. Beliga bog'lagan sochiq bilan ularning oyoqlarini artib quritdi. Iso Simon Butrusning oldiga keldi. "Rabbim, nahot oyoqlarimni sen yuvsang," dedi Butrus. "Men hozir nima qilishimni sen bilmaysan. Keyinchalik tushunasan. Mening oyoqlarimni ikki dunyoda ham yuvmaysan. Agar seni yuvmasam, men bilan ulushing bo'lmaydi," dedi Iso. Shunda Simon Butrus: "Rabbim, faqat oyoqlarimnigina emas, qo'llarimni, boshimni ham yuvib qo'y," dedi. Iso unga: "Cho'milgan odam tamoman pokdir. Endi uning oyog'ini yuvsa bas." "Sizlar ham poksizlar. Ammo hammangiz emas," dedi. Iso o'ziga xoinlik qiladigan odamni bilar edi. Shuning uchun "hammangiz pok emassizlar," dedi. Shogirdlarining oyoqlarini yuvib bo'lgach, Iso tag'in ustki kiyimini kiyib, yon boshladi. Shogirdlariga aytdi: "Men sizlarga nima qilganimni angladinglarmi? Sizlar meni ustozimiz va Rabbimiz deb ataysizlar. Va to'g'ri qilasizlar. Chunki men xuddi shundayman. Shunday qilib, agar men Rabbingiz
va ustozingiz bo'la turib oyoqlaringizni yuvgan bo'lsam, sizlar ham bir-biringizning oyoqlaringizni yuvishingiz qarzdir. Men sizlarga nima qilgan bo'lsam, sizlar ham o'shani qilishingiz kerak. Men sizlarga o'rnak ko'rsatdim. Sizlarga rostini aytayin. Qul o'zining xo'jayinidan yuqori turmas. Elchi ham uni yuborgandan ulug' bo'lmas. Agar gapimni uqqan bo'lsangiz, bunga amal qilinglar va baxtli bo'lasizlar. Men hammangiz haqingizda aytmayapman. Davom etdi Iso. Men tanlagan kishilarimni bilaman. Zaburda non namagimni yegan do'stim menga qarshi tovonini ko'tardi deb yozilgan. Bu oyat bajo bo'lishi kerak. Hozirdan bu voqealar sodir bo'lmasidan oldin men sizlarga aytyapman. Toki bu voqealar sodir bo'lganda men o'sha ekanligimga ishoninglar. Sizlarga rostini aytay. Men yuborgan kishini qabul qilgan, meni qabul qilgan bo'ladi. Meni qabul qilgan esa meni yuborganni qabul qilgan bo'ladi. İso bularni aytdi-yu, ko'ngli g'ash tortdi. Endi ochiqdan ochiq so'zlay boshladi. Sizlarga rostini aytayin. Sizlardan bir kishi menga xiyonat qiladi. Shogirdlari esa u kimni nazarda tutayotganini bilolmay, gangib bir-biriga qarab turar edilar. Shogirdlardan biri Isoning bag'riga bosh qo'yib yonboshlar edi. Iso uni sevar edi. Unga Simon Butrus, Iso kim haqida gapiryapti, so'rachi deb imo ishora qildi. Shunda u Isoning ko'ksiga yaqinroq engashib, "Rabbim, u kim?" deb so'radi. Iso javob berdi. Men bir burda nonni botirib kimga bersam, u o'shadir, dedi. So'ng burda nonni botirib Simon o'g'li Yahudo Ishqariyotga berdi. Yahudo burdani olar olmas, shayton uning ichiga kirib oldi. Qiladiganingni tezroq qil, dedi unga Iso. Dasturxon atrofidagilardan hech kim nima uchun Iso bu so'zlarni Yahudoga aytganini tushunmadi. Pul qutisi Yahudoda bo'lgani sababli ba'zilari Iso unga bayram uchun bizga kerak bo'ladigan narsalarni sotib ol yoki kambag'allarga bir nima ber, deyapti deb o'ylardilar. Yahudo esa o'sha burda nonni olgan hamon tashqariga chiqib ketdi. Tun cho'kkan edi. Yahudo chiqib ketgach, Iso dedi: "Hozir inson o'g'li ulug'landi. Xudo ham inson o'g'li orqali ulug'landi. Inson o'g'li Xudoni ulug'lagani uchun Xudo ham o'zicha inson o'g'lini ulug'laydi. Ha, uni tez orada ulug'laydi." Bolalarim, endi men sizlar bilan uzoq bo'lmayman. Meni qidirasizlar. Yahudiy mansabdorlarga aytgan edim, sizlarga ham aytyapman. Men boradigan joyga sizlar bora olmaysizlar. Sizlarga yangi buyruq beryapman. Bir-biringizni sevinglar. Men sizlarni qanday sevgan bo'lsam, sizlar ham bir-biringizni shunday sevinglar. Agar orangizda muhabbat hukmron bo'lsa, sizlar mening shogirdlarim ekaningizni hamma shundan bilib oladi. Rabbim, sen qayerga ketyapsan? Endi men boradigan joyga sen orqamdan bora olmaysan. Keyinchalik borarsan.
Rabbim, nega endi sening orqangdan bora olmas ekanman? Men sen uchun jonimni fido qilaman. Men uchun joningni fido qilasam ya? Senga rostini aytsam, xo'roz qichqirmasdan oq. Sen mendan 3 marta tonasan. İsa shogirdlariga dedi: "Yuragingiz g'ash bo'lmasin. Xudoga ishoning. Menga ham ishoningiz. Otamning uyida maskan ko'p. Shunday bo'lmasa edi, men sizlarga joy tayyorlagani ketyapman deb aytarmidim. Mana, men borib sizlarga joy tayyorlaymanu, yana kelib, men bo'lgan joyda bo'lishingiz uchun sizlarni oldimga olib ketaman. Men boradigan joyni sizlar bilasizlar. Yo'lni ham bilasizlar." "Rabbim," dedi unga Toma, "qayerga borishingni bilmaymiz-ku. Yo'lni ham qanday bila olamiz?" İsa unga dedi: "Men yo'l, haqiqat va hayotdirman. Men siz hech kim otaning oldiga bora olmaydi. Agar meni bilsangiz, otamni ham bilasizlar. Bundan buyon uni bilasizlar, uni ko'rgansizlar." Filip İsa'ga dedi: "Rabbi, bizlarga otani ko'rsat. Shu biz uchun yetarli." "Filip," dedi unga İsa, "men shuncha vaqtdan beri sizlar bilan birgamanu, meni tanimaysanmi? Meni ko'rgan otamni ko'rgan bo'ladi. Endi sen qanday qilib otani bizlarga ko'rsat deyapsan? Men otamda hozirman. Otam esa menda hozir. Sen bunga ishonmaysanmi? Men sizlarga o'zimdan to'qib gapirmayapman. Balki menda hozir bo'lib turgan otam o'z ishlarini bajarmoqda. Menga ishoninglar. Men otamda va otam menda hozirdir. Bordi-yu bunga ham ishonmasangizlar, aqalli bajarayotgan ishlarimning o'zi orqali menga ishoninglar. Sizlarga rostini aytayin. Menga ishongan kishi men qilayotgan ishlarni o'zi qiladi va hatto bundan kattarog'ini ham qiladi. Zero men otamning oldiga ketyapman. Mening nomimdan otadan biror narsa so'rasangizlar, uni bajo keltiraman. Toki ota o'z o'g'li orqali ulug'lansin. Ha, mening nomim uchun nima so'rasangizlar, men uni bajo keltiraman. Agar meni sevsangizlar, amrlarimga amal qilinglar. Men otamga murojaat qilaman va u to abad sizlar bilan qoladigan boshqa yupatuvchini yuboradi. Bu yupatuvchi haqiqat ruhidir. Dunyo uni qabul qila olmaydi, chunki uni na ko'radi, na biladi. Sizlar esa uni bilasizlar, chunki u sizlar bilan doim birgadir. U ichingizda yashaydi. Sizlarni yetim qoldirmayman. Yana oldingizga qaytib kelaman. Birozdan keyin dunyo meni boshqa ko'rmaydi. Ammo sizlar meni ko'rasizlar. Men hayot bo'lganim uchun sizlar ham yashaysizlar. Men otamda, sizlar menda va men sizlarda hozir ekanimni o'sha kunda fahmlaysizlar. Kim mening amrlarimni bilsa-yu, ularga amal qilsa, u meni sevadi. Kim meni sevsa, otam ham uni sevadi. Men ham uni sevaman va o'zimni unga ko'rsataman." Ishqariyot bo'lmagan boshqa Yahudo Isoga dedi: "Rabbim, bu qanaqasi? Sen o'zingni dunyoga emas, bizga ko'rsatmoqchisan. Kim meni sevsa, mening so'zimga amal qiladi. Otam ham uni sevadi. Biz uning huzuriga kelib, o'zimizga maskan yaratamiz. Meni sevmagan kishi so'zlarimga amal qilmaydi. Sizlar tinglayotgan so'z meniki emas, balki meni yuborgan otamnikidir. Buni men sizlar bilan ekanman aytdim. O'sha yupatuvchi, ya'ni mening nomimdan otam yuboradigan muqaddas ruhning o'zi sizlarga hammasini o'rgatadi. Mening sizlarga aytgan hamma so'zlarimni u yodingizga tushiradi. Men sizlarga tinchlik qoldiryapman. O'z tinchligimni sizlarga beryapman. Men bergan tinchlik dunyo bergan tinchlikka o'xshamaydi. Yuragingiz siqilmasin. Hadiksiramanglar. Sizlarga aytganimni eshitdingizlar. Men sizlardan ketib yana qaytaman. Agar meni sevganingizda edi, otam oldiga ketyapman deganimga quvonar edingizlar. Zero otam mendan ulug'dir. Bu hodisalar sodir bo'lganida ishoninglar deb. Hali sodir bo'lmasidan oldin men bu haqda sizlarga aytdim. Sizlar bilan so'zlashishga uncha ko'p vaqtim qolmadi. Chunki bu dunyoning hokimi kelyapti. Menga esa u mutlaqo hokim emas. Lekin dunyo bilsinki, men otamni sevaman.
otam menga neki buyurgan bo'lsa, xuddi shuni bajaraman. Qani turinglar. Bu yerdan keta qolaylik. Men haqiqiy tokman. Otam esa bog'bondir. Mendagi hosil bermaydigan har bir novdani u kesib tashlaydi. Hosil beradigan har bir novdan esa yana ko'proq hosil bersin deb xom tok qilib tozalaydi. Mening sizga aytgan so'zim orqali sizlar hozirdan tozasizlar. Men bilan aloqada bo'linglar. Shunda men sizlar bilan aloqada bo'laman. Tokda qolmagan novda o'z-o'zidan hosil bera olmaydi. Shu singari agar sizlar men bilan aloqada qolmasangizlar, hosil bera olmaysizlar. Men tok, sizlar novdasizlar. Kim men bilan aloqada bo'lib, men u bilan aloqada bo'lsam, u ko'p hosil beradi. Men siz hech narsa qila olmaysizlar. Kim men bilan aloqani uzsa, novda kabi tashlab yuboriladi va quriydi. Bunday novdalarni esa terib, o'tga uloqtirib yondirishadi. Agar siz men bilan aloqada bo'lib, so'zlarimni qalbingizga joy qilsangizlar, istaganingizni so'ranglar, erishasizlar. Sizlar ko'p hosil bersangiz, otam ulug'lanadi. Sizlar esa mening shogirdlarim bo'lasizlar. Otam meni qanday sevgan bo'lsa, men ham sizlarni shunday sevdim. Mening muhabbatimga sodiq qolinglar. Men otamning amrlariga amal qilib, uning muhabbatiga sodiq qolganman. Xuddi shu singari sizlar ham, agar mening amrlarimga amal qilsangizlar, muhabbatimga sodiq qolasizlar. Mening shodligim sizlarga o'tsin va ko'nglingiz quvonchlarga to'lsin deb men bu so'zlarni sizlarga aytdim. Mening amrim shu. Men sizlarni qanday sevgan bo'lsam, sizlar ham bir-biringizni shunday sevinglar. Kim o'z jonini do'stlari uchun bag'ishlasa, bundan ortiq sevgi yo'q. Agar sizlar buyurganlarimni bajo keltirsangizlar, mening do'stlarim bo'lasizlar. Men sizlarni endi qul deb atamayman. Qul xo'jayini nima qilishini bilmaydi. Sizlarni do'stlarim deyman. Chunki otamdan eshitgan hamma narsani sizlarga bildirdim. Sizlar meni emas, men sizlarni tanladim. Borib hosil beringlar va hosilingiz boqiy bo'lsin deb sizlarni tanladim. Shunday qilib, mening nomimdan otadan nimaiki so'rasangizlar, u sizlarga beradi. Xullas sizlarga buyrug'im shu. Bir-biringizni sevinglar. Agar dunyo sizlardan nafratlanayotgan bo'lsa, bilingiz kim sizlardan ilgari mendan nafratlangan. Sizlar bu dunyoniki bo'lsangiz edi, dunyo sizlarni o'ziniki kabi sevar edi. Holbuki sizlar bu dunyoniki emassizlar. Men sizlarni dunyodan tanlab oldim. Ana shu sababdan dunyo sizlardan nafratlanadi. Qul o'z xo'jayinidan yuqori bo'lmas degan so'zimni eslanglar. Agar meni quvg'in qilgan bo'lsalar, sizlarni ham quvg'in qiladilar. Agar mening so'zlarimga rioya qilgan bo'lsalar, sizlarnikiga ham rioya qiladilar. Odamlar sizlarga neki qilsalar, mening nomim uchun qiladilar. Chunki meni yuborganini tanimaydilar. Agar men kelib ularga aytmaganimda edi, ularda gunoh bo'lmas edi. Endi bo'lsa, gunohlari uzrsiz qoldi. Mendan nafratlangan, otamdan ham nafratlangan bo'ladi. Agar men ular orasida boshqalar sira qilmagan ishlarni namoyon qilmaganimda edi, ularda gunoh bo'lmas edi. Endi bo'lsa, ishlarimni ko'rdilar-u, mendan ham, otamdan ham nafratlandilar. Bu esa ularning Tavrotdagi mendan nohaq nafratlandilar degan oyat bajo bo'lishi uchun sodir bo'ldi. Otam huzuridan men sizlarga yuboradigan yupatuvchi, ya'ni otam nazdidan chiquvchi haqiqat ruhi kelgach, u men to'g'rimda guvohlik beradi. Sizlar ham guvohlik berasizlar. Chunki boshdanoq men bilan birgasizlar. Men bularni sizlar vasvasaga tushmanglar deb aytdim. Sizlarni ibodatxonadan haydab yuboradilar. Hatto shunday zamon keladiki, sizlarni o'ldirayotgan har bir kishi bu bilan Xudoga xizmat qilyapman deb o'ylaydi. Bu ishlarni otamni ham, meni ham tanimaganlari uchun qiladilar. Bularni sizlarga hozirdan ma'lum qilib qo'yyapman. Toki o'sha vaqt soat kelganda so'zlarimni esga olinglar.
avvaldan sizlarga bularni aytishimga hojat yo'q edi. Chunki sizlar bilan birga edim. Endi esa meni yuborganning oldiga ketyapman. Lekin orangizdan hech kim mendan qayerga ketyapsan deb so'ramayapti. Bularni sizlarga aytganim uchun dilingiz g'am qayg'uga botgan. Ammo sizlarga haqiqatni aytaman. Mening ketishim siz uchun foydalidir. Agar men ketmasam, yupatuvchi oldingizga kelmaydi. Agarda ketsam, uni oldingizga yuboraman. U esa kelib, gunoh, adolat va hukm xususida dunyoning xato qilganini fosh qiladi. Dunyoning gunohi shundan iboratki, odamlar menga ishonmaydilar. Ilohiy adolat shundaki, men otamning oldiga ketyapman va sizlar meni boshqa ko'rmaysizlar. Ilohiy hukm esa shundan dalolat beradiki, bu dunyoning hokimi hukm qilingan. Sizlarga yana aytadiganlarim ko'pu, lekin endi ichingizga sig'dira olmaysizlar. Muqaddas haqiqat ruhi kelgach, u sizlarni butun haqiqat yo'liga boshlaydi. U o'zicha gapirmaydi. Neki eshitsa, o'shani so'zlab beradi. U kelajak haqida sizlarga xabar qiladi. U mendan eshitgan narsalarni sizlarga ma'lum qiladi. Shu bilan meni ulug'laydi. Otam ega bo'lgan hamma narsa menikidir. Ana shu sababdan u mendan eshitgan narsalarni sizlarga ma'lum qiladi deb aytdim. Ko'p o'tmay sizlar meni ko'ra olmay qolasizlar. Yana ko'p o'tmay ko'rasizlar. Chunki men otamning oldiga ketyapman. Shu paytda Isoning shogirdlari biri ikkinchisiga: "Ajabo. U bizga nima deyapti o'zi? Ko'p o'tmay meni ko'ra olmay qolasizlar. Yana ko'p o'tmay ko'rasizlar" dedi. "Otamning oldiga ketyapman" deb ham aytdi. "Ko'p o'tmay" deyishi bilan nima demoqchi ekan, biz anglay olmadik, der edilar. İsa şogirdlari o'zidan gap so'ramoqchi bo'lganliklarini payqadi va so'z oldi. "Ko'p o'tmay meni ko'ra olmay qolasizlar. Yana ko'p o'tmay ko'rasizlar" deb men sizlarga aytdim-ku. Nahotki bu gapimni muhokama qilyapsizlar. Sizlarga rostini aytayin. Sizlar yig'lab dod faryod qilasizlar. Dunyo esa quvonadi. Sizlar qayg'urasiz, lekin qayg'ungiz shodlikka aylanadi. Oyi to'lgan ayol dard bilan tug'adi. Ammo bola tug'ilgandan keyin dunyoga odamzod keldi deb quvonadi va chekkan dardini unutib yuboradi. Shunga o'xshash sizlar ham endi g'am qayg'u chekyapsizlar. Lekin men sizlarni yana ko'raman va yuragingiz quvonchga to'ladi. Quvonchingizni esa sizlardan hech kim tortib olmaydi. O'sha kuni mendan hech narsa so'ramaysizlar. Sizlarga rostini aytayin. Agar mening nomimdan otadan nima so'rasangizlar, o'zi sizlarga beradi. Hozirgacha mening nomimdan otadan biron narsa so'ramadingizlar. So'ranglar, erishasizlar va quvonchingiz kamol topadi. Shu vaqtgacha sizlarga ramz bilan gapirib keldim. Lekin shunday bir vaqt keladiki, endi sizlarga ramz bilan gapirmay, otam haqida ochiqdan-ochiq xabar qilaman. O'sha kuni istaganingizni mening nomimdan so'raysizlar. Men esa sizlar uchun otamdan iltimos qilaman deb aytmayapman. Otamning o'zi sizlarni sevadi. Chunki sizlar meni sevib, Xudo huzuridan chiqqanimga ishondingizlar. Men otamning huzuridan chiqib dunyoga keldim. Endi yana dunyoni tark etib otamning oldiga ketmoqdaman. Mana hozir sen ochiq so'zlayapsan. Hech ramz qo'llamayapsan, deyishdi shogirdlar Isoga. Hozir ko'rib turibmizki, sen hammasini bilasan. Biron bir kishining savol berishiga ham muhtoj emassan. Ana shuning uchun biz sen Xudo huzuridan chiqqaningga ishonamiz. Endi ishonasizlarmi? Dedi Iso ularga. Mana, har biringiz o'z tomoningizga to'zib, meni yolg'iz qoldiradigan vaqt soat keladi. Va hatto keldi ham. Biroq men yolg'iz emasman. Chunki otam men bilandir. Bularni sizlarga menda xotirjam bo'lishingiz uchun aytdim. Dunyoda qayg'u alam chekasizlar. Lekin dadil bo'linglar. Men dunyoni yengdim. Shu gaplardan keyin Iso ko'zlarini osmonga tikib dedi: "Ey ota, vaqt soati keldi.
o'g'ling seni ulug'lashi uchun sen ham o'z o'g'lingni ulug'lagin. Sen unga butun bashariyat ustidan hokimlikni berding. Sen unga bergan odamlarning hammasiga u abadiy hayot ato qiladi. Abadiy hayot esa seni, tanho haq xudoni hamda sen yuborgan Iso Masihni tanib bilishdan iboratdir. Sen menga topshirgan vazifani men ado etib, yer yuzida seni ulug'ladim. Dunyo yaratilishidan avval men sening huzuringda ulug'vor edim. Endi ey ota, o'z huzuringdagi o'sha ulug'vorlikni menga tag'in ato qilgin. Sen dunyodan menga bergan odamlarga sening ismingni izhor qildim. Ular seniki edilar va sen ularni menga berding. Ular esa sening kalomingga amal qildilar. Ular endi tushunib oldilar. Sen menga nima bergan bo'lsang, hammasi sendan ekan. Menga bergan kalomlaringni ularga topshirdim. Ular esa kalomlaringni qabul qilib, men sening huzuringdan chiqqanligimni chinakamiga tushundilar. Meni sen yuborganingga ishondilar. Men ular uchun so'rayman. Dunyo uchun emas, balki menga berganlaring uchun so'rayman. Chunki ular senikidir. Zotan meniki bo'lgan hamma seniki. Seniki esa menikidir. Shu tariqa mening ulug'vorligim ular orqali zohir bo'ladi. Bundan so'ng men bu dunyoda bo'lmayman. Sening huzuringga qaytyapman. Ular esa bu dunyoda qoladilar. Ey muqaddas ota, menga kimni bergan bo'lsang, o'z noming bilan asrab qolgin. Toki ular ham bizday bir bo'lsinlar. Men ular bilan bo'lganimda sening noming bilan ularni asrar edim. Ha, menga bergan odamlarning hammasini omon saqladim. Faqat oyat bajo bo'lsin deb peshanasiga halokat yozilgan odamdan boshqa ulardan hech kim halok bo'lmadi. Endi esa sening oldingga boray deb turibman. Mening shodligim ularga o'tib dillarini butunlay to'ldirsin deb bularni hali dunyoda bo'lganimda aytyapman. Men ularga sening kalomingni topshirdim. Dunyo esa ulardan nafratlandi. Chunki men dunyodan bo'lmaganim kabi ular ham dunyodan emaslar. Endi ularni dunyodan olishingni emas, balki yovuz shaytondan saqlashingni so'rayapman. Men bu dunyodan bo'lmaganim kabi ular ham bu dunyodan emaslar. Ularni haqiqating bilan muqaddas qilgin. Sening kaloming haqiqatdir. Sen meni dunyoga yuborgan eding, men ham ularni dunyoga yubordim. Ular haqiqiy muqaddas bo'lsin deb men o'zimni ular uchun bag'ishlayman. Men faqat ular uchungina so'ramayman. Balki ularning gapi bo'yicha menga iymon keltiradiganlar uchun ham so'rayman. Hammalari bir bo'lsin. Ey ota, sen menda va men senda hozir bo'lganimizga o'xshab, ular ham bizda hozir bo'lib bir bo'lsin. Shu tariqa dunyo meni sen yuborganingga inonsin. Menga ato qilgan ulug'vorligingni ularga berdim. Toki biz bir bo'lganimizdek, ular ham bir bo'lsin. Sen menda, men esa ularda hozir bo'lib, mukammal birlikka erishsinlar. Natijada dunyo meni sen yuborganingni tan olsin. Meni qanday sevsang, menikilarni ham shunday sevganingni dunyo bilsin. Ey ota, sen menga bergan odamlar men bilan bir joyda bo'lishini xohlayman. Sen menga ato qilgan ulug'vorlikni ular ham ko'rib tursin. Dunyoni yaratmasdan avvaloq sen meni qanday sevganingni ular bilsin. Ey odil ota, dunyo seni bilmasa ham men seni bilaman. Bular ham meni sen yuborganingni bilib oldilar. Sening nomingni ularga bildirganman va yanada bildiraman. Menga bog'lagan muhabbating ulardan o'rin olsin. Men ham ulardan o'rin olay. 18-chi bob. Bu so'zlarni aytgandan so'ng Iso o'z shogirdlari bilan u yerdan chiqib Qidron soyining narigi bo'yiga o'tdi. O'sha yerda bir bog' bor edi. Iso shogirdlari bilan boqqa kirdi. Isoning xoyini Yahudo ham o'sha joyni bilar edi. Chunki Iso shogirdlari bilan u yerda tez-tez uchrashib turar edi. Shunday qilib, Yahudo bir to'da askarlarni hamda oliy ruhoniylar va farziylar tomonidan yuborilgan mirshablarni olib u yerga keldi.
qo'llarida mash'al u fonuslar, qurol yaroqlar bor edi. İsa o'z boshiga keladigan hamma narsani bilar edi. U odamlarga peshvoz chiqib so'radi. Kimni qidiryapsizlar? Nosralik Isoni, deb javob berishdi ular. İsa'nın xoyini Yahudo ularning o'rtasida turgan edi. U menman, dedi İsa. İsa u menman deyishi bilanoq ular orqaga tislanib yerga yiqilishdi. İsa ulardan yana so'radi. Kimni qidiryapsizlar? Nosralik Isoni, dedilar. Sizlarga aytdim-ku, u menman. Agar meni qidirayotgan bo'lsangizlar, shularni qo'yib yuboringlar. Ketaverishsin, dedi ularga İsa. Uning ilgari sen menga bergan kishilardan hech birining halok bo'lishiga yo'l qo'ymadim degan so'zlari shu bilan bajo bo'ldi. Shu onda Simon Butrus yonidagi qilichini qinidan sug'urdi da oliy ruhoniyning qaroliga bir urib o'ng qulog'ini uzib yubordi. Qarolning ismi Malik edi. İsa Butrusga, qilichingni qiniga solib qo'y. Nahotki menga otam bergan taqdir sharobini ichmasam, dedi. Shu zahoti askarlar bilan bo'linma qo'mondoni va yahudi mansabdorlarining qarollari İsa'nı uşlab, bağlab qoyishdi. Onu aldın, Hanan aldıga alıp gelişdi. Hanan şu yilgi baş ali ruhani bolgan Kayafanın kaynatası edi. Bu, Yahudi mansabdarlariga xalq uchun bitta kişinin o'lishi yaxshiroq deb maslahat bergan Kayafa edi. İsa'nın orqasidan Simon Butrus va yana boshqa bir shogird ergashib borishar edi. Bu shogird oliy ruhoniyga tanish edi. U İsa bilan bemalol oliy ruhoniyning hovlisiga kirdi. Butrus esa tashqarida eshikning oldida turardi. Keyinroq oliy ruhoniyga tanish bo'lgan shogird yana tashqariga chiqdi da darvozabon ayolga biror narsa deb Butrusni ichkariga olib kirdi. Shunda darvozabon cho'ri Butrusdan, "Sen ham odamning shogirdlaridan emasmisan?" deb so'radi. "Yo'q," dedi Butrus. Havo sovuq bo'lgani uchun u yerda turgan qarollar bilan mirshablar ko'mir yoqib isinayotgan edilar. Butrus ham ular bilan isinib turar edi. Shu paytda oliy ruhoniy Isoga o'z shogirdlari va ta'limotiga taalluqli savollar berar edi. İsa unga javob berdi. Men el olamga ochiq so'zladim. Har doim yahudiylar yig'iladigan ibodatxonalarda va ma'batda ta'lim berib yurdim. Hech yashirincha gap aytmadim. Nega meni so'roq qilyapsan? Mening nutqlarimni eshitganlardan so'rab bilgin. Gapirganlarimni ular bilsa kerak. İsa bularni aytib bo'lgan ham ediki, yaqin turgan mirshablardan biri, "Oliy ruhoniyga ham shunday javob berasanmi?" dedi-yu İsa'ning yuziga tushirdi. İsa bunga javoban, "Agar men yomon gap gapirgan bo'lsam, yomonligini ko'rsat. Agar to'g'ri aytgan bo'lsam, nega meni urasan?" dedi. Shundan keyin Hanan İsa'ni bog'langan holda oliy ruhoniy Kayafa qoshiga yubordi. Simon Butrus hamon isinib turgan edi. "Sen ham uning shogirdlaridan emasmisan?" deb so'rashdi undan. "Yo'q," deb tondi u. Oliy ruhoniyning qarollaridan biri Butrus qulog'ini uzib yuborgan odamning qarindoshi edi. Bu qarol Butrusga yana, "Seni bog'da u bilan ko'rdim shekilli," dedi. Butrus esa yangidan tondi. Naq shu payt xo'roz qichqirdi. Tong yorishgan edi. Yahudi mansabdorlari İsa'ni Kayafa oldidan mahkamaga olib bordilar. Ular Fisx bayram taomini yemaguncha
harom bo'lishdan qo'rqib mahkamaga kirmadilar. Shu sababli Pilat tashqariga, ularning oldiga chiqdi. Bu odamga qarshi qanday aybni qo'ymoqdasizlar? Deb so'radi. Agar u jinoyatchi bo'lmaganida, uni sening qo'lingga topshirmas edik. Uni o'zlaringiz olinglar-da, o'z qonuningiz bo'yicha hukm qilaveringlar. Bizga hech kimni qatl qilishga ijozat berilmagan, deyishdi unga yahudiylar. Bu gaplar esa Iso o'zining qanday o'lishi haqida aytganlarini tasdiqladi. Uning karomatlari bajo bo'lishi kerak edi. Shunday qilib, Pilat yana mahkamaga kirdi va Isoni chaqirdi. Sen yahudiylarning podshohimsan, deb so'radi. Bu gap o'zingdan chiqdimi? Yoki boshqalar senga men to'g'rimda aytishdimi? Nima, men yahudiymanmi? Axir o'z xalqing, o'z oliy ruhoniylaring seni menga topshirishdi. Sen nima ish qilib qo'yding? Mening shohligim bu dunyodan emas. Agar shohligim bu dunyodan bo'lganda edi, yahudiy mansabdorlari qo'liga tushmasligim uchun mening qarorlarim kurashar edilar. Biroq endi mening shohligim bu yerdan emas. Demak, sen podshoh ekansan-da. Podshoh ekanimni o'zing aytding, dedi Iso. Men haqiqat to'g'risida shohidlik qilmoq uchun tug'ilganman. Ana shu maqsadda olamga keldim. Kimki haqiqat tarafida bo'lsa, mening ovozimni eshitadi. Haqiqat nima? So'radi Pilat. Buni aytdi-yu, yana tashqariga, yahudiylarning oldiga chiqdi. Men undan hech qanday ayb topolmayapman, dedi ularga. Sizlarning bir odatingiz bor-ku. Sizlar uchun Fisih bayramida bir mahbusni ozod qilib kelar edim. Shunga ko'ra sizlar uchun yahudiylarning podshohini ozod qilishimni istaysizlarmi? Uni emas, Barabbani ozod qil, deb hamma baravariga baqirdi. Barabba esa qaroqchi edi. On to'qqizinchi bob. Shundan keyin Pilat Isoga dast solib, uni qamchilatdi. Askarlar esa tikanlardan toj o'rib, Isoning boshiga qo'ydilar. Tanasiga shohona to'n kiydirdilar. Isoning oldida turganlaricha, "Yashavor, ey yahudiylarning podshohi!" deb uni tarsakilar edilar. Pilat yana tashqariga chiqib, xaloyiqqa xitob qildi. Mana, uni oldingizga chiqaryapman. Bilib qo'yinglar, men undan hech qanday ayb topolmadim. Mana u odam. Shu payt boshida tikanli toj, egnida shohona to'n bilan Iso tashqariga chiqdi. Oliy ruhoniylar va mirshablar Isoni ko'rib baqirib ketishdi. Uni xochga mixlab qo'y, xochga! Uni sizlar olib xochga mixlab qo'yinglar. Men undan hech qanday ayb topolmadim, dedi Pilat ularga. Bizda qonun bor. Qonunimiz bo'yicha u o'lishi kerak.
chunki u o'zini Xudoning o'g'li qilib ko'rsatdi, dedilar. Pilat buni eshitgach, yuragi orqaga tortib ketdi. Qaytadan mahkamaga kirdi va Isodan "Sen qayerdansan?" deb so'radi. Iso unga javob bermadi. "Menga javob bermaysanmi?" dedi Pilat. "Seni hojga mixlatish yo bo'shatish uchun hukm yuritishga qodir ekanimni bilmaysanmi?" Iso javob berdi. "Agar senga yuqoridan berilmaganida edi, sen mening ustimdan hech qanday hukm yurita olmas eding. Shu sababdan meni sening qo'lingga tutib berganing gunohi sening gunohingdan katta." Shu vaqtdan boshlab Pilat Isoni qo'yib yuborishga chora izlay boshladi. Ammo yahudiylar qichqirishardi. "Agar uni qo'yib yuborsang, sen Qaysarning do'sti emassan." O'zini podshoh deydigan har bir kishi Qaysarning dushmani bo'ladi. Pilat bu so'zni eshitgach İsa'nı taşkarıya alıp çıktı ve Yahudiçe Gabbata degen taş süpe üstüdeki hüküm kursusuna oturdu. O'sha kuni Fisih bayrami arafasi tush mahali edi. Pilat yahudiylarga xitob qildi. "Mana podshohingiz." "Yoq qil uni, yoq qil, qochga mixlab qo'y!" deb baqirdilar. "Sizlarning podshohingizni xochga mixlab qo'yaymi?" "Qaysardan boshqa podshohimiz yo'q!" deyishdi oliy ruhoniylar. Oxiri Pilat Isoni xochga mixlash uchun ularga topshirdi. Ular esa İsa'nı alıp gittiler. İsa o'z xochini ko'tarib bosh suyagi yahudiycha Golgota degan joyga keldi. Bu yerda İsa'nı xochga mixlab qo'ydilar. İsa o'rtada bo'lib chap va o'ng tomoniga yana ikki kishini mixlab qo'ydilar. Pilat shu mazmundagi lavhani yozib, xochning tepasiga ostirib qo'ydi. Yahudiylarning podshohi Nosiralik Iso.
İsa hoçga mıhlangan joy shaharga yaqin bo'lgani uchun bu lavhani anchagina yahudiylar o'qib o'tar edilar. Lavha yahudi, yunon va lotin tillarida yozilgan edi. Yahudi oliy ruhoniylari esa Pilatga borib shunday dedilar: Yahudiylarning podshohi deb yozma. Balki o'zi aytganidek, men yahudiylarning podshohiman deb yozib qo'y. Men nimaiki yozgan bo'lsam, shundayligicha qolsin, dedi Pilat. Askarlar Isoni mixlab bo'lib, uning kiyimini oldilar. Har askarga bir parchadan tikkuday qilib, kiyimni to'rt bo'lakka bo'ldilar. İçki ko'ylagini ham oldilar. İçki ko'ylak boshdan oyoq choksiz bir to'qima edi. Askarlar bir-biriga: Buni yirtmaylik. Bu uchun qur'a tashlaymiz. Kimga tushsa, o'shaniki bo'lsin, deyishdi. Shu tariqa quyidagi Zabur oyati bajo bo'ldi. Kiyimlarimni o'zaro bo'lishib olib, libosim uchun qur'a tashladilar. Askarlar xuddi shunday qildilar. Isoning xochi yonida uning onasi, onasining opasi, Klopaning xotini Maryam hamda Magdalalik Maryam turar edilar. İso onasi yonida o'zining sevikli shogirdi turganini ko'rdi-da onasiga: "Ey ayol, mana bu sening o'g'ling", dedi. Keyin shogirdiga qarab: "Mana bu sening onang", dedi. O'sha ondan boshlab u shogird Maryamni o'z uyiga olib ketdi. Shundan keyin İso endi hammasining amalga oshganini ko'rdi. Zabur oyati bajo bo'lsin deb u chanqadim, dedi. Bu yerda sirka to'la bir idish turgan edi. Askarlar sirkaga shimgichni botirdilar-da, nayning uchiga ilib, Isoning og'ziga olib bordilar. İso sirkani tatib ko'rgach, amalga oshdi, dedi-yu, boshini egib jon berdi. O'sha kuni dam olish kuni arafasi juma edi. Ertangi shanba juda tabarruk kun hisoblangani uchun yahudi mansabdorlari jasadlarni hojda qoldirishni istamadilar. Ular Pilatning oldiga borib, jasadlarning boldirlarini sindirib tashlab hojdan tushirishni so'radilar. Shunda askarlar borib, Iso bilan birga hojga mixlangan birinchi, so'ngra ikkinchi odamning boldirlarini sindirib tashladilar. Isoning oldiga kelib, uning allaqachon o'lganligini payqadilar. Boldirlarini sindirmadilar. Lekin askarlardan biri İsoning biqinini nayza bilan teshdi. Shu zahoti uning biqinidan qon bilan suv oqib chiqdi. Bu hodisani ko'rgan kishi sizlar ishoninglar deb guvohlik berib kelmoqda. Uning guvohligi haqiqatdir. U haqiqatni so'zlayotganini biladi. Ana shu bo'lib o'tgan hodisa uning suyagi sinmaydi, degan Zabur oyati bajo kelishi uchun ro'y berdi. Boshqa bir oyatda shunday aytilgan: Nayzalangan odamga tikilib qaraydilar. Bundan so'ng Arimateyalik Yusuf Pilatdan İsoning jasadini hojdan tushirish uchun iltimos qildi. Yusuf İsoning shogirdi edi-yu, lekin yahudiylardan qo'rqqani uchun buni yashirib yurar edi. Pilat esa ijozat berdi.
Şunda Yusuf barıp İsa'nın cesedini boşatıp aldı. Bundan ilgari keçesi İsa'nın aldığı kelgen Nikodim ham yüz kadakça mirra bilen sabur karışmasını alıp geldi. Ular iki olan İsa'nın cesedini alıp Yahudilerinin dafın adetlerine göre bu muattar maddeler bilen onu kafanladılar. İsa mıhlengen cayda bir bağ bar idi. O bağda hali hiç murda koyulmagan yangi kabr bar idi. Yahudilerinin dam alış künüge tayyorgarlik kılış muddatı tugayotgani sababli ular bu joy yakınraq deb İsa'nı o'sha kabrge komdular. 20 bob. Haftaning birinchi kuni erta saharda hali qorong'u paytda Magdalalik Maryam qabrning oldiga kelib, qabr og'zidagi toshning ag'darilganini ko'rdi. U yugurib Simon Butrus va Isoning sevgan boshqa shogirdi oldiga keldi-da Rabbimni qabrdan olib ketishibdi. Uni qayerga qo'yishganini bilmaymiz. Dedi. O'sha zahoti Butrus va boshqa shogird qabr tomon jo'nashdi. Ikkovi birga yugurib ketishdi. Ammo u shogird Butrusdan tezroq yugurib qabrga birinchi bo'lib yetib keldi. U engashib ichkariga ko'z tashladi. U yerda faqat kafan yotganini ko'rdi. O'zi qabrga kirmadi. Uning orqasidan Simon Butrus yetib kelib qabrga kirdi-yu yotgan kafanni ko'rdi. İsa'nın boshga o'ralgan ro'mol esa kafan bilan birga emas, alohida joyiga yig'ishtirib qo'yilgan edi. Shunda avval kelgan shogird ham qabrga kirdi va ko'rib ishonch hosil qildi. Lekin İsa o'lib tirilishi kerak degan oyatlarni ular hali tushunmas edilar. Shundan so'ng shogirdlar yana o'z uylariga qaytib ketdilar. Maryam esa qabrning oldida turganicha yig'lar edi. Yig'layotib bir egilib qabr ichiga nazar soldi. Shunda oq kiyim kiygan ikki farishtani ko'rib qoldi. Biri Isoning jasadi yotgan joyning bosh tomonida, ikkinchisi esa oyoq tomonida o'tirgan edi. Ular Maryamga: "Ey ayol, nega yig'layapsan?" deyishdi. "Rabbimni olib ketishibdi. Uni qayerga qo'yishganini bilmayman." dedi u. Shunday dedi-yu, orqasiga burilib turgan Isoni ko'rdi. Lekin uning Iso ekanligini bilmadi. "Ey ayol, nega yig'layapsan? Kimni qidiryapsan?" dedi Iso unga. Maryam uni bog'bon deb o'yladi. Unga: "Og'a, agar sen uni olib ketgan bo'lsang, qayerga qo'yganingni menga aytchi. Men uni borib olib kelay." dedi. Iso unga: "Maryam," dedi. "Rabbuni," dedi Maryam Isoga qayrilib. Rabbuni yahudi tilida ustozim demakdir. "Menga qo'l tegizma," dedi Iso Maryamga. "Men hali otamning huzuriga chiqqanim yo'q. Sen borib birodarlarimga shunday deb aytgin: men o'z otam va sizlarning otangizning, o'z xudoyim va sizlarning xudoyingizning huzuriga chiqib ketyapman." Shunda Magdalalik Maryam shogirdlarining oldiga borib: "Men Rabbimni ko'rdim," dedi. Iso unga nimalar aytganini gapirib berdi. O'sha yakshanba kuni oqshomda shogirdlar to'plangan edilar. Ular yahudiy mansabdorlardan qo'rqib, uyning eshiklarini qulflab qo'ygan edilar. Shu payt Iso kelib qoldi. U o'rtada turib shogirdlariga: "Sizlarga tinchlik bo'lsin," dedi. Shunday deb qo'l oyoqlarini va biqinini ularga ko'rsatdi. Shogirdlar Rabbimizni ko'rdik deb juda sevindilar. Iso yana ularga dedi: "Sizlarga tinchlik bo'lsin. Otam meni qanday yuborgan bo'lsa, men ham sizlarni shunday yuboryapman." Shunday deb ularning ustiga
pufladı va Muqaddas ruhni olinglar dedi. Kimning gunohlarini kechirsangizlar, u kechiriladi. Kimning gunohlarini kechirmasangizlar, u kechirimsiz qolaveradi. O'n ikki shogirddan biri egiz laqabli Toma İsa kelganda u yerda shogirdlar orasida yo'q edi. Boshqa shogirdlar unga biz Rabbimizni ko'rdik deyishdi. Toma ularga shunday dedi. Men uning qo'llaridagi mix chandiqlarni ko'rmagunimcha, uning mix chandiqlariga o'z barmog'imni tekkizmagunimcha, qo'limni uning biqiniga qo'ymagunimcha ishonmayman. Sakkiz kundan so'ng İsa'nın shogirdlari yana uyda to'plangan edilar. Toma ham ular bilan birga edi. Uyning eshiklari qulf bo'lgan vaqtda İsa keldi va o'rtalarida turib, sizlarga tinchlik bo'lsin, dedi. Keyin Tomaga qarab, barmog'ingni bu yoqqa tekis. Mening qo'llarimni ko'r. Qo'lingni cho'zib, biqinimga qo'y. Va imonsiz bo'lma. Imonli bo'l, dedi. Toma İsa'ga, "Ey mening Rabbim va Xudoyim!" deb javob berdi. İsa unga shunday dedi. "Sen meni ko'rganing uchun ishonding. Ko'rmay ishonganlar qanday baxtlidirlar." İsa bu kitobda yozilmagan boshqa bir talay ibratli mo'jizalarni o'z shogirdlariga ko'rsatdi. Bular esa İsa Xudoning o'g'li, Masih ekanligiga ishonishingiz uchun va ishonib uning nomi bilan hayotga erishishingiz uchun yozilgan. 21. bob. Undan keyin Tiveriya ko'li bo'yida İsa o'zini yana shogirdlariga ko'rsatdi. Bu shu yo'sinda sodir bo'ldi. Simon Butrus, egiz laqabli Toma, Jalilaning Kana shahridan bo'lgan Nataniel, Zabadiyning o'g'illari va boshqa ikki shogird bir joyda edilar. Simon Butrus boshqalarga, "Men baliq ovlagani ketyapman," dedi. "Bizlar ham sen bilan boramiz," deyishdi ular va qayiqqa tushib jo'nab ketishdi. Lekin o'sha kecha hech narsa tutisholmadi. Kun yorishgach, İsa qirg'oqda turar edi. Shogirdlari esa uning İsa ekanligini payqamadilar. "Bolalar, sizlarda biron ovqat bormi?" so'radi İsa ulardan. "Yo'q," dedi ular. "To'ringizni qayiqning o'ng tomoniga tashlanglar. Shunda tutasizlar," dedi İsa. Ular esa to'rni tashladilar va baliq ko'pligidan tortib ololmadilar. Shu payt İsa'nın sevikli shogirdi Butrusga, "Ana Rabbimiz," dedi. Simon Butrus bu Rabbimiz deb eshitiboq yechib tashlagan jomasini kiydi-yu o'zini ko'lga otdi. Boshqa shogirdlar esa baliq to'la to'rni sudragancha qayiqda keldilar. Ular quruqlikdan yaqin taqriban 200 gaz narida edilar. Qirg'oqqa chiqqanlarida yonib turgan ko'mirni va qovurilayotgan baliq bilan nonni ko'rdilar. İsa ularga, "Sizlar hozir tutgan baliqlaringizni olib kelinglar," dedi.
Simon Butrus borib to'rni qirg'oqqa tortib chiqardi. To'rda 153 ta katta baliq bor edi. Baliqlar ko'pligiga qaramasdan to'r yirtilmadi. Iso shogirdlariga kelib ovqatlaninglar dedi. Ulardan hech biri sen kimsan deb so'rashga botinolmadi. Chunki ular bu bizning Rabbimiz deb bilar edilar. İsa yaqinroq kelib nonni oldi va ularga berdi. Baliqni ham shunday bo'lib berdi. Shu yusin İsa tirilganidan keyin 3-chi marta shogirdlariga zohir bo'ldi. Nonushta qilib bo'lishgach İsa Simon Butrusdan so'radi. Yunus o'g'li Simon, sen meni ulardan ko'proq sevasanmi? Ha Rabbim. Men seni yaxshi ko'rishimni o'zing bilasan-ku. Qo'zilarimni o'tlat, dedi unga İsa. İkkinchi marta İsa Butrusdan yana so'radi. Yunus o'g'li Simon, sen meni sevasanmi? Ha Rabbim. Seni yaxshi ko'rishimni o'zing bilasan-ku, dedi Butrus unga. Qo'ylarimni boq, dedi unga İsa. So'ng 3-chi marta Butrusdan so'radi. Yunus o'g'li Simon, sen meni yaxshi ko'rasanmi? O'zidan 3 marta meni yaxshi ko'rasanmi deb so'raganiga Butrus xafa bo'ldi. Rabbim, sen hammasini bilasan. Men seni yaxshi ko'rishimni ham bilasan, dedi Butrus. İsa unga shunday dedi. Qo'ylarimni o'tlat. Senga rostini aytayin. Yosh bo'lganingda kamaringni o'zing bog'lar, xohlagan joyingga borar eding. Lekin qariganingda esa qo'llaringni uzatasan va boshqa birov kamaringni bog'laydi-yu, seni xohlamagan joyingga olib boradi. İsa bu so'zlarni Butrusning qay yo'l bilan o'lib, Xudoni ulug'lashiga ishora qilib aytgan edi. So'ngra unga "Mening orqamdan yur", dedi. Butrus burilib, İsa'ning sevikli shogirdi orqalaridan ergashib kelayotganini ko'rdi. Bu kechki ziyofatda İsa'ning bag'riga bosh qo'yib, "Rabbim, seni kim tutib beradi?" deb so'ragan shogirdi edi. Butrus uni ko'rib, İsa'dan "Rabbim, uning taqdiri nima bo'ladi?" deb so'radi. İsa unga, "Agar men kelgunimgacha uning sog' qolishini istasam, bundan senga nima? Sen mening orqamdan yuraver," dedi. Shunday qilib, birodarlar orasida bu shogird o'lmaydi degan gap so'z tarqalib ketdi. Holbuki, İsa uni o'lmaydi demagan edi. U faqat, "Agar men kelgunimgacha uning sog' qolishini istasam, bundan senga nima?" deb aytgan edi. Ana shu shogird bu ishlarning hammasiga guvoh bo'lib, ularni yozib olgan. Uning guvohligi haqiqat ekanligini bilamiz. İsa bajargan boshqa bir talay ishlar ham bor. Bular birma-bir yozib chiqilganida edi. Yozilgan kitoblar olamga ham sig'mas edi, deb o'ylayman. Amin.